hamma narsada ham akam orqasidan bo'lgan narsa emas bu uni soyasida bo'lgan narsalar emas o'shani bilish kerak uni soyasidan uni davlatidan bo'lgan narsa emas hamma narsa ham men endi akamni eslasam hozir balkim o'zimni to'xtatolmas qolishim mumkin suhbatimiz buzilib ketishi mumkin mani hayotimni qadr ortidagi narsalarku bu narsani to'rt beshta oshnog'angiz bilishi mumkin bu narsalardan xabardor butun xalq <halp> bilmaydiku o'shaqa gap tarqalib ketdi xorazmda во tarqalib ketdi kimni ko'rsam oshn men nima bir zavod fabrikam tutab yotibdimi bitta joyda ko'rdingmi yo bir kabinetda o'tirganimni ko'rdingmi olloh yo'lida haligi jihod qilaman yoki man to'g'ri yo'lga yuraman ota onam kofir ular noto'g'ri ish qilishadi astag'firulloh shunaqa deydiganlar bor jahongir otajonov mendan ikki yosh kichkina o'zimni eng yaqin do'stim men jahongir otajonovni oldin hech bir suhbatida no, avvalambor nohaq bo'lmaydi u juda kamdan kam holatda noxal bo'ladi ehtiyot bo'l dedi hamma ishingni bir tiyin qiladi yoki <laughs> man borib qarab turaymi nimani orqasidan dedi aytaman senga dedi men birinchi odamni o'ldirish kerak bo'lsa o'shani o'ldirardim to'g'risi mana shu chunki men meni nazdimda u haqiqiy ma'nodagi tom ma'nodagi musulmon emas u bugun mana tirik guvoh tirik ishtirokchi akangga bir gap bo'lib qolganda yugurib borib nomiga дежурнiй u yerda chopon kiyib turganing itga ham kerak emas u hech kimga kerak emas sandan boshqalar ham turib beradi u yerda san bo'lmasang ham u yerda uni chiroyli dafn qilishadi chiroyli marakalar ham o'tib ketadi men maktabda juda xo'rlanganman shu maktab paytimdan qaytgim kelmaydi to'g'risi ishonasizmi sakkiz yil o'qidim o'zi yetti yil gaplashmadim man bilan hisobi biror sinfdoshim bilan bir mazza qilib gaplashganimni eslolmayman ana ma'lumot yetti yoshdan boshlab tirilatganda tirillatganmanda kelinda o'zi o'g'lini qizi hech abduvosid man shuni miyamga sig'dir olmayman qanaqasiga ertaga birovni qizini itde azoblaysanmi hech itni o'nida ko'rmaysanmi birovni qizini sen ham birov itni o'rnida ko'rmaydi men aytaman shular ham yana tilida sizdan mendan ko'p xudo deydi sizdan mendan ko'p aytadi yana boshiga tushib qolsa yig'lab xudo deydi nimanga ayt xudo deyapsan sen tushunmayman deyman qilgan ishing gitlerni ishiday gitler ham qilmagansan ishingni a lekin buyoqda xudoni san, san kerak bo'lsa bir imomdan ko'proq aytasan lekin oilada bir ojiz ayolni yana erkakni urganday urib nomard e, seni ertaga qizingni birov ursa san shunaqachi deysanmi anvar sobirovni kiydirib ketishganmi gulzor sayri naylarim ocho'tiui naylarim ahli muxlis bo'lmasa ey omon ey omon xodirngizdan qo'rqasizmi yo'q soc bor deyapsiz yo'q to'g'risida qo'rqmayapman kerak bo'lsa tengma teng aytishaman rost javobi hu man bu hazil uzultagda ozgina chiram bo'ladi bir hayvon erkagi erkagi bilan qo'shilmaydida hayvon ongi yo'q hayvon erkagini olib kelsangiz buni hidlaydide qochib ketardi erkakligini bilib manimcha butun dunyo bo'yicha borku bularni qirish kerak tak tomiri bilan qirish kerak bularni bular jamiyatga kerak narsa emas bular qiz bola bokiraligini asray olmay qolsa bokiraligini boshqa talab tibbiyot xodimlari tomonidan to'g'irlab turmushga chiqishi yoki chiqmasligi haqidagi mavzuni yoshi ellikdan kam bo'lmagan odamlar muhokama qilyapti yashagin kelmay qoladi ertaga meni o'g'lim shu qizim shuni ko'rib tursa xohlamayman ularni ko'rishni ham bilishni ham xohlamayman ular haqida haqida hattoki informatsiya miasiga kirishni xohlamayman xudoni tanitish kerak payg'ambarni tanitish kerak bo'ldi boshqa shuni qilsang boshqa четкий bo'ladihammasi чекий aytyapman четкий бo'ladi hammasi biz sizlarga ishonchli bookmaker most tavsiya qilamiz unda uzcard orqali komissiyasiz mablag' kiritish va chiqarish mumkin keshbek va turli xil aksiyalar qulay ilova va sayt o'zbek tilida registratsiya uchun bonus 3 million so'mgacha saytga sссылкa opписаniyada assalomu alaykum cho'tki tvni kuzatib yurganlar va kutib yurganlar yana suhbatdosh tanlanadi u kim bo'ladi deganlar va qaysi mavzu ko'tariladi deganlar bu cho'tki tv kanali yakkama yakka loyihasi ismim abduvosid suhbatdoshimiz ajoyib iste'dod egasi xorazm farzandi ko'p qo'shiqlar orqali sizlarga somiy bo'lib ulgurgan va sizlar ularga muxlis bo'lib ulgurgan san'atkor ajoyib iste'dod egasi anvar sobirov assalomu alaykum assalomu alaykum o'zingizni va bizni kanal muxlislari bilan ko'rishib bolishingiz mumkin assalomu alaykum aziz bizani mana shu ko'pdan kuzatib yurgan ayniqsa mana shu chotki tv youtube kanalida ko'rishni xohlaganlar balki umuman ijtimoiy tarmoqda bizni kuzatib yurganlar bizga muxlis bo'lganlar barchangizga ulug' oylarda turibmiz ramazon oyi muborak bo'lsin men siz bilan aynan shu oyda suhbat qilishni niyat qilganman shuning uchun mana shu niyatimiz bugun ijobat bo'lganligi bilan xursandman va doim muxlislarimizga xursandchilik Uh, ravo ko'raman ularga uh, uh, doimiy xirgoyi qilib qo'shiq aytib yuradigan ajoyib kayfiyat tark etmasin demak azizlar anvar sobirov bugungi mehmonimiz bizda nosamimiy savollar va yolg'on javoblar bo'lishi yo'q bunga biz yo'l qo'ymaymiz shuning uchun bularga ham hammaga ta, qo'yadigan talabimizni qo'yamiz anvar aka bizda bo'ladigan suhbat jarayonida kuzatgan bo'lsangiz beriladigan savollar unga oladigan javoblar bu bugungi syomka jarayonidagi holatlarni hech qaysisi kesib tashlanmaydi bu faqat eytilishda emas amaliyotda ham shunday agar ma'qul bo'lsa suhbatni boshlaymiz inshaalloh ho'p demak e, savolimizda ilk bor beriladigan savolim shundan iboratki anvar sobirovga hayot san'at ijod davomida olloh tarafidan berilgan qanday imkoniyatlardan unumli foydalana olmadi endi avvalambor har bir narsaga alloh qodir qilganicha bandasi ming harakat qiladi ming yuguradi yeladi qodir e, qilganicha bo'ladi baribir e, man misol hozir shu o'tirishda o'tirib man bunaqa qildim man barchasidan unumli foydalandim armonim yo'q hech bir muammom yo'q desam bu haligi aytganingizdek nosamimiy va bir yolg'on nima bo'lib qoladi to'g'ri ulgurmagan narsalarim bor ozgina erinchoqlik qilgan joylarim bordir fursatlar o'tib ketgan joylari borman sezaman bor man ularni o'zim bilaman hammasini birntsini ayt olasizmi mana bu narsaga ulgura olmaganman mana bu narsadan foydalana olmaganman xudo manga imkoniyat bergan qilsam shu narsani uddasidan chiqqan bo'lardim lekin afsuski ulgurmadim chiqqan bi misol uchun film borasida aytishim mumkin fursatdan yoshligim o'tib ketyapti misol uchun yaxshi filmlarda o'ynab bila olmayapman o'ynab ulgurdingizku manimcha ikkita filmda o'ynadim xolosda misol yo'q yetti sakkizta filmda o'yladim lekin ikkitasi xalqqa manzur bo'ldi shularni qolganlarini lekin man o'shanaqa yaxshi yana filmlarda yaxshi bir seriallarda o'ynash unda ham odamda bir ma'lum muddatda u o'sha yoshlik paytingiz o'sha yonib turgan navqiron paytingizdagi olinadigan sujetlar o'tib ketyaptida afsuski har kunimiz o'tib ketyapti ayniqsa hozir vaqt tez o'tib ketayotgan bir paytda ichim yonib ketadi o'tirib o'tirib yonib ketadi nahotki nahotki yo'q nahotki yaxshi talab yo'q bir yaxshi bir rejissyorlar bordir lekin yaxshi bir mavzu yo'q men o'zimga bir ma'qul bo'ladigan voydot degan bir narsani topmayapmanda balkim bu ham bir, bir bahonadir bahonadir lekin yo'q shu narsa oldimdan kimdan kimdir tomonidan menga o'shaaqa bir turtki bo'lmayapti chaqirmayapti bormayapmanmi yoki bilmayman nimagadir xulosa qilamiz yana xudoni aytgan kuni bo'lar bir kuni bo'lar deb o'zimizni sekin yupatib ijodda davom etyapmizda bu ijoddagi qarashingiz hayotdagi qarashdachi nimaga ulgurmadingiz nimaga nimadan foydalana olmadingiz sizga olloh umr berdi salomatchilik berdi shart sharoit berdi hmm. hayot uchun imkon darajasida o'zimni shu imkoniyatimdan kelib chiqib misol uchun yigit paytimda qiladigan yani, uy joy qilishim kerak bo'lsa qildim bitta yigit moshina minsa mindim o'zim halol mehnatim bilan o'sha eh bir otamni akamni orqasidan emas o'zim mana shunaqa tirnashib o'zim bo'laman deb shu o'zim yiqilib o'zim turib ko'pchilik o'ylaydi mana og'bek sobirovni orqasidan bo'lib yurgani birinchi qarashda shunaqa deb o'ylaydi hamma shunaqa deb o'ylaydida lekin odamga bilmasdan turib bunaqa nima qo'yish mumkin akamni o'zidan so'rang qani anvarga mana shunaqa qilganmisan yo'q endi u desam xato bo'lib qoladi baribir asosiy fundament akam chunki bizani oilamizni sulolamiz fundamenti u lekin oxirigacha sanga sani orzu havaslaringga ham sani boshqa narsalaringga ham oilangga ham kelajakdagi ishlaringga ham akang qarashmaydiku ro'zg'or qilib kelmaydi uyga o'zim qolaman ro'zg'orimnide aka man man bu latd yurmaman manga bir mers olib bering deydigan oriyatim yo'qda man unaqa man o'zim qilishim kerak u narsalarni o'shaning uchun meni ir birinchi o'sha tetapoya qilib yuborgan akamdan minnatdorman bir umr meni faxrim u qaysidir ma'noda hissador yo'l yo'q ko'rsatgan yo'q endi aka okay, bu hayot bu olloh kimnidir sababchi qiladi sizga rizq berish uchun nasiba berish uchun nimadir sizni o'sha mukofotlash uchun jazolash caza, uchun ham hamma narsa uchun nimadir sababchi bo'ladiku yaxshi ham mani begonaga sababchi qilmagan aka ke? akamni sababchi qilibdiku manga odamlar bir umr bir ustozni etagidan tutib yoki bir begona odamni ustoz deb shogird deb boshqa deb e, rahbar deb boshqa deb o'sha orqali bo'ldim deb o'sha begona odamni bir umr mat qilib o'tadiyu a men akamni mat qilaman olloh menga o'zimdan bergan shuning uchun men doim faxrlanaman lekin lekin gap shundaki hamma narsada ham akam orqasidan bo'lgan narsa emas bu uni soyasida bo'lgan narsalar emas o'shani bilish kerak uni soyasidan uni davlatidan bo'lgan narsa emas hamma narsa ham lekin asosiy sabab shu odam ko'pchilik gapirib shekilli yozib shekil internetda juda endi mana shu anvar sobirov akasini orqasidan yashaydieyi degan gaplar bo'lgan shekilli oxirgisi qanaqa bo'ldi forex yangi jahon moliya bozorida tilla va neft orqali sarmoya kiritib daromad olmoqchimisiz lekin kimga murojaat qilishni bilmayapsizmi bu borada blue sky investment kompaniyasi o'z xizmatlarini sizga taklif qiladi batafsil ma'lumot olish uchun ekraningizda turgan raqamlarga murojaat qiling misol uchun men uy olgan uy oldimda toshkentdan yaxshi joydan oldim bu meni maqsadim umidim olloh shunaqa bir xuddi bir lotereyada yutgandek bitta yutib oldimda nimaligini ham aytib berishim mumkin voy конечно anvar sobirov qanaqa bo'lgan man borgan uyda uch sho'gurmali daraxt ha o'sha uyni oldim endi uyni undan oldingi uyni o'zim quruvdim mehnat bilan tirnashib o'zim qurdim xudo bir omad oh, berar ekan gal yigitga uch oh, marta omad beradi deydiku mana shu birinchi katta omadim mana shunaqa bo'ldi shuncha pulga uy qurdim ana shuncha pulga sotdim bir omad berdida olloh yo bir ko'r xaridor berdi bilmayman nima endi xaridorni ham unaqa ayblashga haqqim yo'q men uy yolg'ondaga qurilganmid yo'q o'zini tan narxidan ancha nima ketdi kam xarajat qilingan kam xarajat qilingan o'zgaradi o'zgardi o'zgardimi nima bo'ldiyu shunaqa bir xaridor keldi shunaqa pulga o'zim sotdimda nimani oldim uyni oldim endi bu narsalar mani hayotimni qadr ortidagi narsalarku bu narsani to'rt beshta oshna og'aningiz bilishi mumkin bu narsalardan xabardor butun xalq bilmaydiku bu uy qayrdan keldi deydi anvar sober shuncha pul topib ulgurdimi deydi to'yga borib hisoblaydi to'yga qanchadan boradi niaga kerak ularga shunaqa odamlar bor shunaqa hisoblar ekan qadamingizni hisoblar ekan kiyigan kiyimingiz qancha qachon to'yga borasiz nima qilasiz nima ovqat yeysiz kimlar bilan shu darajada qiziqadigan odamlar bor lekin u havas qilib qiziqmaydida afsuski hisob kitob qilar shu xodamlar <laughs> ham ko'rdik <laughs> hayotda bildik o'shaning uchun o'sha uy olganimda ham man ko'pchilik ha bu uy oldi sotdisi bilan shug'ullanar <laughs> ekan o'sha paytda uyol haligi uyni sotdimku endi uy olishim kerak ha bir <laughs> uch oymi to'rt oy makdellar bilan aylanib yurdim toshkent shaharni ko'rmagan joyim qolmadi joy qidirib ko'rgan bilganlar hani artist uolib uy sotar ekan makdellar bilan yuribmanda endi oshanqa gap tarqalib ketdi xorazmda вah tarqalib ketdi kimni ko'rsam oshna oaynim uy bilan shug'ullanyapsan ekan maqa ikki xonali uylar qancha bo'lyapti uchastklar qancha bo'lyapti bo'lib ketdi men ham shu hazillashib san olmaysan deyman qimmat qimmatbo'lib ketdi deyman xullas hazil hazil bilan ular ular ham hazilimni to'g'ri qabul qilgan rostdan o'zidan so'radim o'zi shunaqa uychi bo'lib qoldim anvar makler bo'lib qoldim bir paytlar afsuski unaqa emas man marta ham mana ramazon oyida turibman u uy oldi sotish bilan shug'ullangan emasman lekin hammasi qisqa e, qilib lo'nda qilib aytganda olloh bir beraman desa mana qarang oldigizdan chiqarib qo'yar ekanda shunaqa qoldi shunaqa qoldishunaqa o'xshab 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 ketaveradi ishingizda o'xshamasa borku oku i̇şte ming harakat qiling shu uyni qasr qilib quring pul u'zini puliga ham sotolmaysiz lekin olloh xohlab turgan bo'lsa shu narsani bermoqchida u e, sanga bir bahona u bitta xaridor keldi uni oldi shunday bo'di san buni olding u bermoqchida olloh o'sha o'sha logikani o'sha narsani biz musulmon odam to'g'ri tushunishi kerak ertaga ishing yurishmagan paytda ham shunaqa deb to'g'ri qabul qilish kerak demak ollohdan bo'lyapti bu narsalar hech bir bandasidan ko'rmasdan bandasiga yuklamasdan kimlandir bir qanaqadir bir nima deydi anavi xafa bo'lmasdan odam o'zidan o'zini o'zi orqaga назад перемотать qilib ko'rish kerak nimalar xato qildim nima uchun mani ishim yurishmayapti nimaga bu qoqildimman nimaga mani boshimga tinmasdan balolar <laughs> kelyapti hammasinichi o'zini <laughs> odam shunday iymon bilan o'zi bilan o'zi gaplashib orqaga qaytarsa javobini topadida balki hech narsa yo'qdir o'zi harakat qilmayotgandir odamlar harakat qilmasdan ham faqat xudodan ko'raveradida harakat yo'q manga xudo bermayapti deydi 'shuning uchun men aytmoqchi bo'lganim bizani har bir qadamimiz elni nazaridagi odam bo'lganligi uchun har bir qadamimizni ming o'ylab bosamizda chunki Çünkü... o'sha narsani to'g'ri qabul qiladigan odam ham bor noto'g'ri tahlil qiladigan odam ham bor shunday zamonda yashab turibmizda endi hozir nima deysiz ho'p anvar aka sizni ham bizani ham mani ham shaxsan kanalni ham o'ng ko'z bilan qaraydigan va chap ko'z bilan qaraydigan muxlislari bor <laughs> shunday ularni ham negativchilarni ham bekor qo'ymaylik o'shalarga ham bir mavzu bo'lishi uchun man bir ro'yxatdan tashqari savol bermoqchiman anvar sobirov puli ko'pmi kammi nima desam ekan mana shu narsa manga bir umr xalaqit berib kelyapti pulmi yo'q mana shu qarash meni shunday odamlar shunaqa millioner deb hisoblaydi biron joyga savdo qilsam ham oddiy bozorga tushsam ham endi bir moshina oladigan bo'lsam bir qimmatroq narsa oladigan bo'lsam aka deyd sizga bilinayaptimi deydi men nima <mimdurma> bir zavod fabrikam tutab yotibdimi bitta joyda ko'rdingmi yo bir kabinetda o'tirganimni ko'rdingmi qachon bir firmani egasi bo'lganimni eshitdingmi birovdan yo'q men azbaroy xudo to'g'ri aytyapman men mana shu to'ydan boshqa bir so'm kiradigan joyim yo'q mana shu ming so'm borku o'zbek ming so'mni kiradigan joyi yo'q to'ydan boshqa faqat men unaqa boy ham odam emasman kambag'al ham odam emasman sababi men sog'man omonman ollohga shukur to'rt muchalim soat kambag'al desam xudoga nolish bo'lib qoladi lekin allohga shukur o'rta miyona odamman og'a kambag'al emasman o'rtamiyona puliz ko'p ham emas yo'q ham emas yo'q ham emas ko'p ham emas mana negativchilar sizlarga ham mavzu topildi mobodo agar anvar sobirov qayerdadir tirikchiligini bilsanglar yozinglar uyaltiramiz agar bo'lsa yolg'on gapirgan gap bo'lishi mumkin emas gap va'da uy sotayotgandirlar balkim yana mobodo deymiz endi shunaqalar borku ho'p anvar aka keyingi savolga o'taman karantin karantinda hammamiz o'ziga xos darajada yashab o'tib keldik o'tib kelmoqdamiz bugun anvar sobirov ijtimoiy tarmoqlar orqali xalqqa shunday ma'lumot yetkazdiki u konsert bermoqchi edi lekin bosh vazirimizni qarori shunday bo'ldiki birinchi maydan boshlab konsert dasturlari atmen ya'ni ochiq joylarda bo'lishligi bu holatga bu ham sizga qanaqadir проблема endi chunki siz уже tayyorgarchilik ko'rgan edingiz siz uже repertuaringiz bor edi siz o mablag'larni xarajat qilib ulgurgansiz bugun buni yechimi to'g'risida qanaqa bosh qotiryapti anvar sobirov bugun anvar sobirov qaysidir muxlislari halitdan chiptalarni xarid qilib bo'lgan endi d yechimini nima qilmoqchisiz yechimida hali o'zi kuni kecha bo'lganligi uchun miyham hozir shunaqa ishlayapti endi nima qilishni bilmayapman chunki tashkilotchi bilan hali ko'rishib ham ulgurmadik uni ham kayfiyati tushib ketdi kecha telefon qilsam anvar ozgina dam olib olay yuragimga tushdi dedi chunki ikkinchi yil оtmen bo'lyaptida o'tgan yil ham bo'lishi kerak edi u ikkinchi yil отмen bo'lyapti o'tan yil ham o'sha o'ninchi o'n birinchi may kunlari bo'lishi kerak edi o'shanda ham fevral oyida pandemiya boshlanib mart oyida boshlanib mart oyida boshlanib mana shunaqa bo'lib qoldi endi bu, bu yil reklamalarimiz ham ketib xarajatlar yanada oshganda yani, mayli o'tgan yili xarajat qilmagan edik uncha ulgurmagan edik lekin saroyni pullari o'tkazilgan edi lekin biletlar tarqatilib manaaqa televideniyaga ko'chaga hozir o'n beshta banner osganmiz bilasiz har bitta banner qanchadan osiladi bular hammasi meni xarajatim to'g'risi bbitta tashkilotchini harajati yo'q meni xarajatim bu televideniyaga navo kanaldan reklama ketib boshlangan edi mana уже salkam bir hafta bo'ldi reklama ketib boshladi biletlar ozmi ko'pimi oldindan sotilgan o'tgan yil sotilgan biletlar bor mana bu yil sotilgan biletlar bor endi ko'pchilik aytadi anvar aka turkiston saroyida qilaylik kecha shu og'aynlarim bilan o'tirib iftor qilganda turkiston yozgi saroyda qiling deyapti manga endi yozgi saroy uncha ma'qul emas to'g'risi ma'qul emas chunki man bir ajoyib bir dekoratsiya ko'rinishlari sahna ko'rinishlari bor edi u tomoshabin bu uzoq o'tiradi bahramand bo'lolmaydida sahnadan bahramand bo'lolmaydi faqat hofizni ham uzoqdan ko'radi qanaqadir bog'liqlik yo'qda tomoshabin bilan son saroyda uzoq <laughs> masofa ham o'sha qanaqadir bir bardakda odamlarni kirdi chiqdisi ham temir stol odamlar ko'p man ularni ham o'ylayman uch soatlab u temir mizday stolda o'tirishni xullas men hali bir <laughs> qarorga <laughs> kelganim yo'q ular meni o'sha ozgina sharoitdan bir to'g'ri ma'noda chiqib ketish uchun va muxlislarni ham nima qilmaslik uchun turkiston saroyida berlik deyapti manga ma'qul emasda ertaga syomkas ham chiroyli chiqmaydi boshqa bo'lmaydi tomoshabin bilan bir mazza qilib bir muloqotda bo'lolmaysiz lekin aniq emas to'g'risi anvar sobirovni uh, bilet olib bo'lgan muxlislari anvar sobirov qaysi uh, uh, nom bilan kuzatishsa aniqlik kiritishadi qachongi qayerga o'zgarish konsertda instagram sahifam nima deb yozishsin anvar sobirov mana tagidan chiziqcha bor ofis zalda yozilgan sariq kostyumdagi uh, rasmim o'sha meni original profilim tushunarl işte bir hafta o'n kun ichida reja qanday bo'lishligi to'g'risida uzoq bir hata ichidag'imi uzoq bir hafta ichida javobini ay aniq aytamiz va u xalqlar do'stligidan olingan chiptalar bo'lsa ham o'sha yerda bo'ladigan konsert ейст qiladi albatta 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 endi yana bitta bu kovlash uchun emasku bir mavzuda bu, bu, bu yani. ham anvar sobirov o'tgan yili ham konsert dasturi uchun harakat qilganman xarajat qilganman ya'ni konsert zalga pul to'langan o'sha bu yil ishladimi o ishlamasi ishladi ular ishladi lekin demak hozirgi to'xtatilgan konsert mablag'i ham keyin yana ishlashi mumkin ishlashi mumkin endi misol uchun mana reklama ketib bo'ldi bir hafta ketdi o'sha ketganiga misol uchun nima qilmaydi keyin o'n beshta banner osdi hmm. men uni bir oyga deb ular bilan shartnoma qildim endi ularni ham aybi emas bizani ham aybimiz emas lekin o'sha bannerni chiqardingiz u osildi osildi balkim kelasi yil endi u chisloga to'g'ri keladimi kelmaydimi ular qaytadan pul oladi sizdan qaytadan pul oladi ular aybdor emas to'g'risi har qaysisi mana to'g'ri aytaman to'rt yarim besh milliondan osilgan bannerlar yaxshi joylarga osilganda shaharni yaxshi joylariga osilgan endi bu narsalar qaytarib bo'lmaydi qaytarib bo'lmaydigan unaqa yuztalab desam xato bo'ladi o'ntalab xarajatlar bor o'ntalab xarajatlar unaqa qaytarib bo'lmaydigan narsalar bor endi mayli ular hammasi bunda ham bir ollohni hikmati bordir ho bu ham javob bu ham fikr lekin siz o'ziz shaxsiy qarashingizda qanaqa iltimos qilgan bo'lardingiz mutasaddilarga konsert tashkilotchilari borku a shularga qanaqadir variant bormi misoluchun chiqadigan to'xtanglar mana bunaqa qilsa iloj bo'lsa mana bunaqa qilib beringlar degan yordam so'rashgan haqqingiz bor siz yo'q men aytgan bo'lardimki mana bu nima uchun pandemiya bo'ldida mana bizdan oldingi konsertlarni ko'rdikda mana yaqin atrofda bo'lib turgan konsertlarni otlarini aytmayg o'sha mashhur hofizlarni konsertlariga kirsak ellik foiz deb aytilganda de, unaqa bo'lmayaptida hech kim nazoratga olmayapti o'sha zal bitkom tomoshabin bilan to'la a uni epidemiologlar ko'rib o'tiribdi sanitar nimalar ko'rib o'tiribdi albatta uni ertaga rahbariyatga aytadida bo'lmayapti bu deydi hech kim quloq solmayapti deydi agar quloq solib shu через один o'tirganida edi sog'liqni saqlash vazirligi tavsiya qilganday konsertlar bo'lganda edi balkim atmen bo'lmas edi bo'lmas edi shu biza hammasi o'zimizda misol uchun men mə roziman hozir ellik foiz zalga ham konsert qo'yishga roziman chunki kunduzi ikki seans qilish niyatimiz bor edi agar o'sha sotilgan biletlarni nima qilish uchun beshta bitta seans yetti yarimda bitta seans qilib vaziyatdan chiqish uchun h variantlarni o'ylab qo'ygandik ellik foiz bo'lganda ham zal lekin batamom buni atmen bo'lishi bu bizga hozir katta udar bo'lyaptida endi anvar sobirov ham anvar sobirovgacha ham bo'lgan san'atkorlar falonchi pistonchievalar yoki falonchi ham to'g'ri tushunish kerak qaysi ma'noda to'g'ri konsertga kelgan odam har bittasi eslab qolish mumkin emas lekin ertaga ijtimoiy tarmoqlarda falonchi o'libdi pistonchi mana shu karantinni qoidalariga rioya qilmaganidan o'libdi desa aynan ana shu konsert dasturiga kirgandan yuqtirgan kasallikdan o'lganligi vijdonni qiynog'i bo'ladi bu alam qiladi to'g'ri balkim sizni balkim boshqa odamni konsertidan shunaqa bo'lgandir <laughs> lekin uni botda bo'lmasa u dunyoda <laughs> javob borda <laughs> bizani san'atkorlarimiz <laughs> o'zi ham emasmikin o'sha aytilgan siz aytganingizdek ellik foizga qonunga rioya qilishsa bo'ladiku yoki man san'atkorlarni ayblamayman hozir bu yerda tashkilotchidan ham ayblashim mumkin sanatkornai emas bu yerda men san'atkorni ayblamayapman men tashkilotchini ayblayapman hech kim nazoratga oladigan narsa yo'qda haxop shunaqa misol uchun eshikda olib kiradigan o'tkazadigan ertaga kera bo'lsa konserting aтmin bo'ladi agar shunaqa qilsang dey bir qattiq bir qaror qilinmadi hech kim nazorat bo'lmadi qattiq ushlanmadi bizda o'zbekchilikda baribir atrofidagi o'zini uyida shunaqa astofurullo shunaqa bir shu kasallikdan vafot etgan yo qo'shnisida qarindoshida bo'lgan bo'lsa ham baribir jiddiy qabul qilmayapti shu niani jiddiy qabul qilmayapti mana hozir ko'chada kecha ham bosh vazirimiz aytyapti haqiqatdan to'g'ri gapda hech kim niqob osmayaptiku ki? hech kim hech balo bo'lma menga bo'lmaydi degandek bo'ladi man emlanganman xudo tomonidan menga bo'lmaydi degandek bir o'zida ishonch bor hech kim kafolatlamaganku mana kecha bo'lgan bo'lsa ustozimizni shunaqa baquvvat pahlavondek odamni yiqqan virus sani shu mijidek jussangni yiqmaydimi nimaga shu bizaga hech birimizga bir ibrat emasda hech kim ibrat olmayapti o'shaning uchun sog'likni birinchi o'rin gap bo'lishi mumkin emas lekin odamlarni ruhiyat ham ruhiyatga ham bog'liqda misol uchun ozir konsertlar ham yopib hamma narsani yopib yopib tashlasangiz odamlar qanaqadir yani, bir yana bir ichki iç, vohima yana bir qanaqadir ichi yorug' bo'lmasa bir to'y tomosha bo'lib turmasa konsert bo'lib turmasa teatr bo'lib turmasa ham yani, odam bir ruhan bir nimaga tushib qoladi ruhan tushish ham odamni immunitetini tushirib yoboladi chiqsangiz ko'cha yopiq chiqsangiz konsert yopiq chiqsangiz çıksanız... avtobus unaqa unaqa xullas yopiq yopiq bo'laversa odam o'tgan yil karantinda misol uchun biz hech qachon qanaqa qiynaldik qiynaldikku misol chiqsang taksi ham ushlamaydi to'xtamaydi chiqsang boshqa ham bo'lmaydi odam bir tovba qildim astag'firullah o'zi ichki bir qanaqadir odam ruhiyat tushib ketar ekanda nimadir nima bo'lyapti ertaga undan ham battar bo'lsa nima bo'ladi degan i voqima o'sha narsalar bo'lmasligi uchun bir ellik foiz kuchda bo'lsa ham yarim kuchida bo'lsa ham bu narsa ishlab turish kerakda restoran ham ishlab turishi kerak mayli lekin ehtiyot choralari ko'rilsin odam o'zini ehtiyot qilsin bo'ldi keyingi savolga o'tmoqchiman anvar aka hozir suhbatimiz boshlanganiga bir o'n minutmi o'n besh minut bo'lgan bo'lsa hozir hamma kutayotgan holat bu chunki yuqorida aytib o'tdim anvar sobirov xorazmlik xonanda xorazm farzandi dedik bugun internet tarmoqlarida befarq qolmagan va bugun sir bo'lmagan holat bor ana shu holatga shaxsan sizni qarashlaringiz ya'ni kim jahongir otajonovni san'atdan ketishidan boshlab bugungi kunga qadar yuritib kelayotgan ijtimoiy tarmoqdagi faoliyatlari ya'ni aytayotgan so'zlari o'zlarining shaxsiy fikrlari san'at darajasini hisob kitob qiladigan bo'lsa, yomon darajadagi san'atkor emas edi bu odam o'zlari to'g'ri yo'l deb tanlagan yo'llarni to'g'ri deb bilgan yo'llarga o'tdilar va undan keyingi ijtimoiy tarmoqda targ'ib qilinayotgan ya'ni fikrlari mana shunga anvar sobirovni qarashlari shaxsiy fikringiz endi men hozir nima fikr bildirsam ham o'sha negativchilar negativ tomoniga qaraydi xolis ko'nglida iymoni bor odam ha to'g'ri aytyapti deyishi ham mumkin jahongir <laughs> otajonov mendan ikki yosh <laughs> kichkina o'zimni eng yaqin do'stim oramiz ikki yosh <laughs> biz bilan yaqin juda gapda o'tiramiz gapdosh o'rtog'imiz men jahongir otajonovni oldin hech bir suhbatida biron marta siyosatga qiziqqanimni eshitmaani biron marta siyosat haqida gapirib yoki bir diniy qarashlarini ham bunaqa darajada bir o'zib ketadi deb man bir xayolimni uchiga kelmagan narsa lekin shunaqa xarakteri bor haqiqatdan jahongir o'zi gapirgan gapi haq nimasida turib oladi uni o'zgartirmaydi fikrini принципиальный juda принципиальный misol uchun siz yo'q jahongir bunaqa demoqchi bo'lsangiz uni qabul qilmaydi endi hozirgi qiqilgan ishlarni man to'g'ri va noto'g'ri deyishga meni aql salohiyatim yetmaydi sabab men siyosatchi emasman siyosat tomondan qaraolmayman unga balkim to'g'ridir balkim noto'g'ridir uning uchun men ozgina siyosat tushunishim kerak tahlil qilishim kerak ertaga men noto'g'ri desam to'xta nima ne uchun <laughs> noto'g'ri deding mana mana bunaqa deb desa men uyalib qolaman sen to'g'ri deyapsanku nima ne uchun <laughs> buni to'g'ri deyapsan desa ham uyalib qolaman o'shaning uchun umumiy qaraganda men jahongirni qilgan ishi işte noto'g'ri deb bilaman bir tomonlama aytib bilaman diniy tomonlama ayta olamanki olloh tomonidan hech qachon yaratgan ekan bizni o'zidan hmm, keyin ota onani qo'ygan ulug' qilib men shu onasini murojaatidan keyin judayham jahongirdan xafa bo'ldim to'g'risi xafa bo'ldim misol uchun kecha shayx hazratlarini saharlikda işte, ishdab o'tiribmanda shunda bitta rivoyatni uh, aytib beryapti bitta arobiy o'sha paytda endi uh, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sha dinimizni targ'ibot e, qilib yurgan paytlarida ke jang jihodga keladigan paytda odamlar yig'ilib payg'ambarimiz uchun kelib sahobalar shunda bir yangi dinni qabul qilgan arobiy keladida de, men dedi de, jihodga ketmoqchiman deydi kirmoqchiman siz bilan ketaman ke men islomni qabul qildim deydi de. ota onang bormi deydi payg'ambarimiz sallou alayhi vasallam bor lekin ular mushrik deydi de. ular mani gapimga quloq solmaydi men ham ularni gapiga quloq solmayman sunda payg'ambarimiz salllohu ayhi vsallam bor uyimga qaytdi ota onangni rozi qilib kelgin deydi hatto ular mushrik bo'lsa ham deydi qissadan qissa shuki og'aynim bu ota ona haqmi avvalambor nohaq bo'lmaydi u juda kamdan kam holatda nohaq bo'ladi ota ona haqmi nohaqmi bizlar uchun ular svetoy bizlar uchun ular juda bir yorug' olam uni biza hech qachon norozi qilib u qarshi chiqqan ishga biz qilib o'zbekcha aytgan paytda kosamiz oqarmaydi hech qachon orzuimizga oldimizga qo'ygan maqsadimizga ikki dunyo yet olmaymiz ikki dunyo yetolmaymiz тем более u hayot ekan hali o'lib ketgan bo'lgan taqdirda ham meni qarashimda shunaqa bo'lishi kerak edi man shu ishni qilsam biz oldin yashaganmizku bilamiz ota onamiz nimaga bizni xohlaydi nima xohlamaydiligini bilamizku biza ota onam shunga rozi bo'larmidi hayot bo'lganlarida bilasiz yo'q iching gapiradi mana bui meni onam rozi bo'lmas edi shu ishga otam rozi bo'lmas edi baribir demak men ishni qilmasligim kerak deb o'zing bilan o'zing gaplashib ham qilishing endi bu yog'ida ota ona tirik bo'lib turib gapirib turib ey bolam qayt bu ishing yaxshi emas zotan san to'g'ri bo'lsang ham men noroziman men qarshiman shu ishga qilma shu ishni bolam degan taqdirdan qilingan ishda işte xosiyat yo'q o'sha tomonlama aytishim mumkinki jahongirni qilgan ishi nihoyatda noto'g'ri chunki ota onani yig'latib ota onani norozi qilib qarang ota ona ota rozi xudo rozi deydi demak xudo norozida uni qilayotgan ishidan mo uchun ota noroziyu o'tirishiga qarang otani onamni yig'lab turishiga qarang norozi noroziyu bu yerda man hech qanaqa bir maqsad hech qanaqa bir nima ko'rmayapmanki faqat adashish deb o'ylayman ho'p bu hiybat emas ibrat uchun bu mavzuni bu mani shaxsiy fikrim man jahongirga hech qanaqa jahongirni san'atini ham odamgarchiligini ham hayotdagi o'rnini ham juda hurmat qilaman juda yaxshi imonli e'tiqodli va juda do'stlariga og'ayinilariga bir samimiy yaxshi inson birovga g'arazligi yo'q inson jahongirni shaxsiyati haqida umuman negativ gapim fikrim xayolim yo'q lekin bu qilib turgan ishiga aytdim xolos ishda ham javobga gap bo'lishi mumkin emas anvar aka man to'g'risini aytaman qilayotgan ishiga mani aql zakovotim yetmaydi lekin ota onasi masalasidagi berilgan fikringiz bu shaxsiy fikringiz shuning uchun rahmat sizga kattakon ho'p anvar sobirovni hayotda yo'qotishlari va hanuz alam qilib kelayotgan yani, yo'qotish endi unaqa narsa yo'qotish deganda misol uchun shaxsiy yo'qotishlar bo'lsa unaqa bir katta yo'qotishlarga olloh saqlasin hali bir nima qilgan duch kelganim yo'q haligi afsus qilib tizzamni urib nahotki shuncha xato qildim man deydigan narsani qilganim yo'q allohga shukur buda shukur yo'qotishni ikkinchi tangani ikkinchi tomoni yaqinlarimni yo'qotdim misol uchun akamni yo'qotdim navquron akamni Uh, onamni yo'qotdim otamni yo'qotdim endi bu yo'qotishlar u boshqa narsa bu umumiy yo'qotish hammani boshida bo'ladigan va majbur yo'qotishlar ya'ni qachondir bugunmi ertami bizaga aytardi otam ham onam ham aytardi bolam biza o'lsak yig'lamagin unaqa o'zingni nima qilib ota ona o'lishi bu meros qaniyda <laughs> <laughs> imkon bo'lsa odamni kuchi bo'lsa qaniydi qaniydi lekin shunaqa qarang shu yerda ham farzandini nima qilyaptida ayayapida o'sha yerda o'shaning uchun men aytmoqchi bo'lganim bitta narsani aytamanda akamni yo'qotganim undan ko'proq alam qilyapti chunki akam yosh ketdi juda ham yosh ketdi misol uchund ota onam misol uchun mayli ozgina bo'lsa ham nevara ko'rdi evara ko'rdi bizani rohatimizni ko'rdi qanaqadir bollarini kamolga yetganini ko'rdi lekin hech qachon ota onadan to'yish yo'q lekin baribir akam yaxshi hamki ota onam ularni akamni nimasini ko'rmadi o'qini ko'rmadi farzand dog'ini ko'rmadi onam o'tgandan keyin bir yilga ozgina yetmasdan akam shunaqa bo'lib qoldi kutilmaganda qirq to'qqiz yoshida shunaqa bo'lib qoldi misol uchun pahlavondek akam endi misol uchun bu og'ir yo'qotish haliyyam misol uchun bizga uyga olib boramiz xuddi chiqib kelayotgandek chiqib keladiganday qanaqadir o'zimizni o'rganish qiyin bo'lyaptida yo'qt otdila o'zi akangiz mana shu virusdan o'tdi lekin ikki ming o'n sakkizinchi yil boshida bunaal viruskirib kelmasdan turkiyada yuqtirib keldi endi o'sha paytda buni pticha griп deb aytishdi u paytda biza o'ylaymiz mana endi bizar kelib boshimizga tushgandan keyin bildikku o'sha tashxis o'sha narsada o'sha belgilar o'sha belgilar xuddi o'sha bir haftani ichida o'lib ketdi o'sha <us>, nafas siqib o'pka yallig'lanish porajenia ko'payib temperatura tushmasdan bir xil narsada bir xil narsa shunaqa bo'lib qoldi endi shundaq harakat qildik tezligimiz yetmadi uni tezligi ko'proq ekan ikki yosh qirq to'qqiz yoshda farzandlar qolib qoldi endi hali nima deydi bir yashayman bir endi nevara u i nevaraam ko'rdi lekin ularni bir rohatini ko'raman degan paytda mana shunaqa bo'lib qoldida neckita farzandlari akam uchta o'g'illari bor yaxshiam ikkitasini uylagan edi endi bittasini uylantiray nima qilib qoldi shu endi buni balkim tan irslar navro'z sobirov degan bir hofiz yigit o'sha haligi xorazmda raqs bilan ashula aytib bir paytda xorazmni stadionlarni buzib tashlagan navro'z sobirv dadasi dada ikki ming o'n sakkiz o'ti dedingizmi ho'p anvur aka hozir mana akangiz o'tgan ekanlar akangizlarni ota onangizni ayniqsa mana bu ramazon kunlarida eslab o'tyapmiz ruhlari shod bo'lsin yoshliginglarga qaytaylik nechta farzand bo'lgansizlar o'zi umuman biza to'rtta o'g'il to'rtta qiz birinchisi ismlar bilan gulchehra opam gulchehra opa maqsud akam maqsud aka rohat opam rohat opa sharofat opam sharofat opa hozir xudoi rahmatli murod aka mana mana shu yerda og'abek aka qa keyin mana murod akadan keyin og'abek aka endi beshtama oltita ha sanab turavering sanovio sakkizta deyapmanku biz sakkiztami eshitman sakkizta ho'p o'bek aka og'abek aka keyin umida opam umida opa man oxiri yanvar aka malades ho'p qaysi biri akangiz o'tganlar bu yerdagi Murat Aken, bu yerda murod aka o'tga murod aka o'tganlar hop shu bolaligingizdagi eng jigarlar bilan o'tgan yaxshi paytlaringizni eslaylik eh ularni eslasam hozir man eslaylik bu yaxshiku bu xorazmni qayeridan bo'lgansiz biza urganch shahridan urganchdan abay ko'chasi degan ko'cha bo'lardi shunday temir yo'lni tagida joylashgan haligi dongai poyezd poyezd uribyuborsa oynamiz shang'ir etardi bizlarni ham <laughs> shu og'abek akam bilan biz yoshlikdan shu murod akam endi murod akam bizadan ancha kattaroq oltmish sakkizinchi yil edi oltmish sakkizinchi yilni oxiri oltmish to'qqiz dekabrdi oltmish sakkiz dekabr meni yoshligim asosan og'abek akam bilan o'tgan chunki yoshimiz to'rt yosh oradagi eng qiziqarlisi bizani u man aytib turgan maqsud akam misol uchun oltmish birinchi yil o'sha şey bilan ham xuddi o'rtog'im bilan gaplashgandek san deb gaplashamizda bizda siz yo'qky bir mehmonlar kelsa tashqaridan bizani ko'rgan mehmonlar kelsa he deydi manga akangga san deyapsanmi deydi hozir ham man toshkentla bian joylarda ko'rishib og'abek bilan gaplashib turamizda endi sansirab gaplashib turamizda sizni hurmat deb qadeb'y xuddi mani bir manman endi biz yoshlikda shunaqa o'sganmizda hamma bir birimizga deb nima qilamiz bu samimiylik behurmatlik emas да u misol uchun hurmat u o'zini yo'lida misol uchun og'abek akam bilan sanlab gaplashganim bilan orada mana shuncha distansiya bor uyalish qanaqadir tartib intizom mehr muhabbat hurmat mana shuncha distansiya ну gapirishda sanlab gaplashamiz xolos buni hurmatga aloqasi yo'q o'shaning uchun og'abek akam bilan yoshlikdan juda mototsikl texnikaga qiziqardi og'abek akam shunaqa qiziqardi endi shu motorga olib biran joylardan olamizda endi nima qilib shu motorini og'abek akam shunaqa chochib tashlaydi haligi yani, motorni shunaqa yig'adi shunaqa qobiliyati bor edida yig'ib keyin haligi porshiniga ikkita qo'lsa qo'ydirib keladim ey borib nima qilib zo'r tortadi deb zo'r ko'chadi deb uchta qo'lsa qo'ydirib kelib o'zi hammasini man yonida o'tirsam bo'ldi manga aytadi yonimda o'tirsa zerkataodam gapirib nima o'tirsa haligi mayda ishku endi uni bosh boshqatdan chochib tashlab uni yig'ib qo'yib yana ittalab yoqib mana shunaqa qobiliyat yoshlikdan qobiliyati bor edi akamni o'sha paytlari keyin man injiqlik qilardim o'tirmayman deb keyin urardi mani o'tirasan deb o'sha payt yoshlik paytlari e, katta katta mashinalar uyga kelgan mehmonlarni mashinalarini olib qochib borib avariya qilgan paytlarimiz ham bo'lgan ular usta ekalar siz buzarmon ekansiz men <laughs> men endi yoshmanda endi o'sha manga ham deydi sanga ham mana shunaqa motorka olib beraman deydi m qiziqaman keyin o'zimni velosipedim yo'q odamni motorka olib berishiga endi endi hozir sanga samolyot olib boraman desa ham unaqa sevimaysida odam yo'q yo'g'e dema lekin rangi boshqa deydi lekin rangi qizil deydi bo'laversin deyman man yig'laymanda rangi nima farg'i bor o'shaning uchun og'abek akam bilan bizani juda yam bir hozir ham o'tirib qolsak shuni eslab kulishib o'tiramizda shunaqa shunaqa bo'lgan deb yana og'abek akam yaxshi qobiliyatlardan bittasi o'sha paytdagi butun mahalladagi moshinarni nomerlarini hozir yoddan biladi hammasini narigi ko'chadan narigi ko'chasidagi moshinani ham o'sha mahallada kirib chiqib yurgan mashinalarni o'sha paytda o'n bir ellik besh qzk deb nimasi harfigacha aytib beradi ha ho'p qarang yoshligingizdan ko'nglingiz to'lmagan paytlar ham bo'lganmi bo'lgan men maktabda juda xo'rlanganman shu maktab paytimda qaytgim kelmaydi to'g'risi xohlamayman ham birovlarali maktab paytim oltin ay man student paytim oltin davrim bo'lgan lekin maktab paytimda sabab maktab paytimda bir ataman yigit bo'lardi o'sha meni rosa chetlab qo'yganda nima uchun men doirachi bo'lganman hozirgidan ham shiddatliroq edim hozirgidan ham temprament yigit edimda u edimdayoshligim mana bu sinfda kvn bo'lsa ham bir madaniy tadbir bo'lsa ham eshikni taqillab dars bo'lib turgan paytda eshikni taqillatib ta, bizada hozir ustoz murabbiy deydilar ustoz deydilarku bizada o'rtoq deydi de, o'qituvchini o'rtoq o'rtoq anvar sobirov jo'natib turing bizaga nima bo'lyapti tadbir bo'lyapti muzika o'qituvchisi sultan aka degan bo'lari sulton aka chaqiryapti endi o'sha paytda darsdan chiqib ketish o'sha o'tirgan boshqa o'quvchilar uchun men bir xuddi bir o'n besh yil ozodlikdan ozodlikka chiqdim o'n besh yil qamoqqa olgan odam hozir oqlanib qamoqqa chiqdi degandek bir xursandchilik darsda o'tirish bir azob chiqib mm -hmm. ketish bir rohat mm -hmm. yomon ko'rardida haligi san ham o'tir bizlar bilan degandek qilib xullas men doim s tadbirlarda yurib o'qituvchilarni maktab direktorlarini orasida bir qanaqadir shu paytda e ham mana shunaqa obro'ga ega o'quvchi bo'lib turibman chunki men narigi maktabdan bo'lsa ham iqtidorli ashula aytadiganlarni akkardionchilar bilan tadbirni shunaqa o'tkazardimki endi haligi yo'q yerdan kolonkalarni olib kelib qo'yib maktabdagi tadbirlarga tom ma'noda men lider edim maqtanish emas lider edim o'shani uchun meni qizlar ham maktabdagi mana shu yigitlar ham sinfimdagi ishonasizmi sakkiz yil o'qidim o'zi yetti yil gaplashmadim man bilan hisobi biron sinfdoshim bilan bir mazza qilib gaplashganimni eslolmayan bu ko'rolmaslikdan конкретный ko'rolmaslikdan meni chetlab qo'yganlar mani nimaga bu darsga o'tirmaydi deydi nimaga bu darsga kirmaydi deydi nimaga bu boshqa sinflarni ham nimalarida qatnashadi biza endi ularga ehtiyoj yo'q manga ehtiyoj bor anvar anavi olib kelgan nimangni olib kel ertaga navoiylik navoiy shunoslik tadbir bo'ladi yoki ertaga boburshunos bi narsa bo'ladi yoki kvn bo'ladi yoki bir birovni bir o'qituvchini tug'ilgan kuni kechirasiz hali maktabdan tashqari tadbirlar ham borku bir o'qituvchini tug'ilgan kuni kech uyga o'tasan deydi tirikchilik bor ishonasizmi yetti yoshimdan o boshlab doira chalib pul topib boshlaganman ana ma'lumot yetti yoshdan boshlab tirilatgantirilatganmanda shu sastavlarda yurib mana nog'ora chalib shu xizmatini qilib yursam bo'ldi bir so'm berardi o'sha paytda bir, bir so'm sssrda bir so'm bor sal endi u bir so'mni topish oh. u xursandchilik hozir man shunday birovga kirib birov bir ming min dollar berib yuborsa borku o'shaaqa ichimda sevinch bo'lmaydi normal тaбiiy holat deb qabul qilishim <laughs> mumkinau <laughs> так sakson to'rt sakson uchinchi yillar bir so'm pul katta pul bo'lganda o'ta katta pul bo'lgan sakson to'rt sakson uchnchi birinchi ikkinchi sinf paytlarimdada mana shunaqa bolaman lekin meni nog'ora qoqishga olib ketardi taqatktaib chalaman sostavga besh so'm bersa manga bir so'm beradi yosh bola bu deb maylida sen nima qilasan dedi endi maktabga bir so'm ushlab borsam o'zi hamma bola o'n besh tiyin o'n tiyin olib boradi endi manda bir so'm borda anvar oligarx voy oligarx orqamda yigitlar bolalar chunki haligi bufetiga kirsang maktab bufetiga kirsang ellik tiyin bilan to'y qilibto'y qiib uborsa bo'ladi halig joya bo'ldi o'nta odamga iftor qilsa bo'ladi ellik tiyin bilan bir so'm bor manda o'shaqa paytda o'shanaqa soiq hofizligimdan hopiz emas edim o'sha payta san'atkorligimdan san'atkorligimdan o'sha paytdan g'ururlanib boshlaganman demak men hali ancha nimalar ishlashim kerak to'g'risini aytsam o'sha paytda ham odamga e, motivatsiya bergan narsa pul bo'lgan demak men yaxshi pul topishim mumkin ekan demak men ancha narsalarga erishishim mumkin ekan agar yaxshi san'atkor bo'lsam chunki qo'shnim ham doirachi mana bu ham san'atkor bu ham doirachi bu ham akkardeonchi sostavlar keladi ko'chamizga yaxshisini olib ketadida baribir to'ying kam bo'lsa o'zing ezilasan man bu har kuni to'yga kelsade san to'yga ketmasang ezilasan o'shaqa paytda ham ichimdan yoshligimdan shu motivatsiya bergan narsa men yaxshi pul, pul topishim kerak yaxshi maqsadlar yaxshi nima qilishim kerak degan ichimda nima bo'lgan ham o'sha akam keyin tanilib xopiz bo'lib ketgandan keyin men akamga qaram bo'lmasligim kerak men o'zim alohida bir lider bo'lishim kerak hayotda shaxs bo'lishim kerak degan ichimda xohish xohish o'ta nima bo'lgan bo'lmasam akam boshqa og'aynilarimizga ham qilib berdi og'abek akam misol uchun hammaga yordam tekkan hamma aka ukalarga yordam hozir ham yordam tegib yuribdi xudoga shukur opamga ham kimnidir ishi bo'lmasa og'abek bir oilada bo'ladiyu bitta olloh bir yo'lboshchi qilib qo'yadi kimnidir balkim ukasidir akasidir opasidir kimnidir bir davlat boshi deydi bizada davlat de. boshi qilib qo'yadida bizada davlat de boshi og'abek aka baribir misol uchun ming topsak ham og'abek aka bilan maslahatlashib yoki og'abek aka bir ozgina nima qilib qo'yganda ham baribir ozgina yana poya qilib yuboradigan o'sha odamda bumlari uzoq bo'lsin ha o'shanig uchun bizani oilamizni lokomotivi og'abek aka ho'p og'abek akamga alohida to'xtalamiz yana lekin hozir <laughs> man hamma berayotgan <laughs> fikrlaringiz ma'lumotlaringiz ichida shu dunyodan o'tgan akangiz to'g'risida gapirdingizu o'sha yerda biroz ta'sirlandim shuning uchun man bu savol bermoqchiman odamga kutilmagan holatda o'tkir <laughs> pichoq bilan qo'lini kesib yuborsa soch tolasidan tovonini uchigacha jimirlaydi kutilmagan holatda shunday mana shunday holatga sizni tushiradigan qaysi gaplar yoki qaysi holatlar ko'p esingizga tushadi akamnimi shu o'tgan akangiz ko'p eslatadi yoki o'shalarni ko'p ta'kidlaysiz farzandlaringizga ham amaking mana bunaqa derdi aaki yo' meni xafa qilganmi yo xursand qilganmi sizni hali hanuz o'shani eslasangiz jimirlaydi hamma joyiniz o'sha gaplardan yoki o'sha birga o'tgan holatdan men mana shu akamdan bitta balkim o'zi bilib bilmasdan qilgan yaxshiligi borda manga bitta og'zim so'zi bir og'zim so'zi men filmga kirib kelayotgan paytimda o'sha begona bahor filmi ikki ming beshinchi yilda suratga olinadigan paytda aka mana shunaqa kutilmaganda mani filmga chaqirib qolishdi degan paytimda anvar dedi chunki o'sha rahmatli akam bir umr orzu qilgan teatralniyda o'qishni aktyor bo'lishni bir umr orzu qilganda san dedi meni orzuyimni ushlatmoqchisan dedi lekin sendan iltimos dedi eplolmasang o'ynama dedi rejissyorlar tanishmi dedi ha sen bir sahra tushib ko'r dedi san qilmagan ishing bu dedi lekin mana bu hozir <coughs> aytib yurgan qo'shiqlaringni ham hammasini bir tiyin qiladi yani. keyin ehtiyot bo'l dedi hamma ishingni bir tiyin qiladi dedi ma yoki man borib qarab turaymi nimani orqasidan dedi aytaman senga dedi u paytda xorazmda bu nimada yo'q dedim san ovora bo'lib yurmagin man ibrohim akamga ta'kidlayman aka o'xshamasa ustoz manda xafagarchilik yo'q men davogarligim ham yo'q aktyor bo'laman degan o'xshasa oling mani o'sha paytda akam shunaqa mani uh, nima deydi haligi bir sergak tortishimga nima bo'lganda to'xta deb o'ylashimga haqiqatdan me. ham men hozir o'xshasam o'xshasan ashulangni aytib yursang bo'lmasmidi desa ertaga tomoshabin bundan og'ir bir la'nat yo'q manimcha man uchun keyin rejissyorga <laughs> aytdim ibrohim aka mana shunaqa mana shunaqa akam ham shunaqa deyapti de fikrda og'abey bilan akemmen so'rasam og'abek akam ham shunaqa deyapti de. eplab bilasanmikansan lekin ichimda eplayman degan kuch yorib yotibdi keyin aytdim ibrohim aka shunaqa bo'lyapti desam bo'lmasamiz eng og'ir sahnasini olamiz dedi oxirgi finalni olamiz dedi o'shani eplasang bu eplaysan dedi xullas o'sha nargizani haligi sudrab chiqarib tashlaydigan joyini oladigan bo'ldik birinchi o'sha yerda o'sha syomka qildikda keyin akam rahmatiga ko'rsatdik ko'rsatsam yig'lab yubordi o'sha yerda akam tortasan dedi malades dedi man sandan kutmagandim bu narsani bor endi dedi o'sha akamni duolari bilan akamni o'sha motivatsiyasi bilan men o'sha filmda bir omadli bir aktyor sifatida nima qildim xudoga shukur budi shu filmimiz ko'pchilikka ma'qul bo'ldi begona bahor o'shanda man aytmoqchi bo'lganim bizani akamiz yo'qotib biz ancha narsani yo'qotdik og'abek akamni ham mani ham bizaga kiyinish madaniyatini o'rgatgan uydagi ro'zg'or ishlari borku mana dizaynerlik ishlari borku akamni oldiga chiqadigan yo'q edi butun xorazm bo'yicha san'atkorlarni kerak bo'lsa ta'minlamasa ham ko'pchilik yaxshi san'at yosh san'atkorlar ayniqsa yosh san'atkorlar akamdan kelib maslahat olib ketardi murod aka mana bu oq kostyum bilan mana buni kiysam bo'ladimi mana bukiysam bo'ladimi shunaqa endi bu dizayner ediki olloh rahmat qilsin shu uh, hindistonga borib turkiyaga borib shunaqa narsalarni подбирать qilardi Ma man aytaman manda ham shunaqa narsa bor deb o'ylayman shunaqa vkus bor deb o'ylayman bir narsasi bilan yutib chiqib ketadida u darajada emas u darajada emasda shunday kiyinasan yomon emas deydida mana bunaqa qo'ysa mana u taqib undan zo'r bo'ladi haligi bitta de detal hamma haligi tanlagan narsangizni ma bitta qo'ygan de detalni yutib turadida shunaqa olloh berar ekanda kimdandir o'sha tomonam og'abek akam nechi yil konsert bergan bo'lsa hamma kiyimini murod akam qilganda sahnadagi kiyimlarini endi buni tushunmaydigan sahna bezaklariga ham tushunmaydigan balosi yo'q edi shu darajadagi olloh bergan bu tomonlama bir iqtidorli bir inson edi konsertlarni o'sha muzikantlarni kiyimidan tortib dekoratsiya nimalar qanaqa bo'lishlari chizib berardi ham yaxshi chizardi keyin to'y tadbirlar qiladigan bo'lsak uyni qanday bezash kerak mana bu posuдаlar qanday bo'lishi kerak hozirgi moda hey sen falonchi san'atkorni uyiga borib san ko'rmayapsanmi bizai uyga kelsak aytadi mani uyimga toshkentda olib tashlayman bu piolangni deydi unaqa piyola qo'yilmaydi hozir unaqa piyola qo'yasan deydi de o'zi borib chini bozordan olib kelib berardi mana unaqa sani uyingda turishi kerak sani uyinga har xil odam keladi chochiq unaqa olib tashla uni n unaqa emas bunaqa qo'yishing pardalarimgacha uyimdagi gilamgacha mebellarim hammasini akam qilib bergan akam bilan borib olganman magazindan man bir narsa olmas edim qo'rqardim agar bittasi murod akamsiz olib qo'ysam murod akam kelishida уже yuragim dup dur turibi vozi bir narsa deb qo'ysa kayfiyat bir tiyin bo'ladi olgan shuncha qimmat shuncha qimmat narsalarni olmas edim m n murod akamsiz olmas edim misol uchun mebel yumshoq mebel yoki e, uyni oboyi yo qanaqadir pardasi yoki qanaqadir qimmat chinnilar boshqalarni hatto mana oddiy vilkani ham murod akamdan bemaslahat olmaganman og'abek akam ham olmagan og'abek akamni uyidagi hamma narsalar hamma <hemen> narsalar murod akamni shu nimasidan o'tmaguncha olmas edik biza haqiqatdan lekin shuni boshqa uylar biza endi katta katta misol boylarni uyiga ham borganmiz boshqa bo'ladi o'shani isbotini ko'rgan bekorga gapirmagan ekan deysiz haligi bogemalarni meni aqlimga kelmagan paytda akam anvar ko'ryapsana gə, bagema degan narsa hozir moda bo'lyapti o'sha narsa sani uyingda bo'lishi kerak ortidan emas to'rtadan turish kerak mana bunaqasi bunaqa turish kerak mana uaqa chochiq emas bunaqa chochik turish kerak shunaqa darajadagi bir olloh rahmati shunaqa iqtidorli edi ana hozir o'tib ketdi dunyodan endi boshimga tushdi o'zim bozorga borishim kerak u kuni bitta tadbir bo'ladigan bo'lib qoldi chinni bozorga borib ko'zimga yosh keldida akamni esladim eh dedim mana qadring bilinyapti aka deb o'zi olib kelib beradida bechora o'shani tushunmaysan deb haligi adashib qolma puling bekor ketib qolmasin deb o'zi bechora mia shunda nima bir so'm nima qilmaydi lekin og'aynichilikda o'sha nima qilib adashib qolmagan tushunmagan narsaga kirib nima qilib qolmagan deb o'sha narsalarni bizga doim nazoratga olardi bizani shu mani ukalarim shu og'abek akam bilan mana aytadida endi elni oldida yurgan ukalarim birovdan kam bo'lmasin maqsadi shu birovdan kam bo'lmasin uyga birov kelganda yoki tashqaridan birov ko'rganda kiyganda boshqa qilganda sahnada birovdan kam bo'lmasin birov ustidan kulmasin birov unaqa demasin deb shu darajada bizaga shu chet elga borsa ham avval bizani o'ylagan mana buni anvarga oson qia og'abekka oson nima bo'lar ekan deb qop qop narsalarni bizga ko'tarib keladi to'g'ri hoziga ustiga biz mehnat haqini beramiz uni ham ro'zg'ori bor uni nimasi bor misol uchun o'n dollarga olgan bo'lsa man aka senga o'n besh dollar biz hissabilla rozimiz san shuni ko'tarib kelding s shuncha maydon magazin aylanding shu deb mana shunaqa rozi rizochilik bilan biz akamizni nima qiladi mana shu tomonlari bilinadi o'sha şey, dunyodan o'tgan akangizni ayollari bor farzandlari hmm. bor mana shu ro'zani kunida kameraga qarab turib nimalar degiz keladi ularga sabaribir allo sabrda endi nima deymiz alloh u odam qilgan yaxshiliklarni o'ziga ravo qilsin gunohlarini kechirsin xudoyim men endi akamni eslasam hozir balkim o'zimni to'xtatolmas qolishim mumkin suhbatimiz buzilib ketishi mumkin odam nima deydi balkim o'zimni akam bo'lgani uchunmi juda yaxshi juda yaxshi inson edida endi dunyo bir kam har kim ko'rganda jiyanlarima ko'rganda yuragim shunaqa eziladi endi sabr bersin ko'rmaganlarni xudoyim shu jiyanlarim ko'rsin xudoyim shularni umri uzoq bo'lsin man s qiinda hop bugun akasini yo'qotgan oddiy anvar sifatida aka ukalar o'rtasidagi munosabat u darajada chiroyli bo'lmagan aka ukalar bor o'shalarga nima tavsiyalar berasiz bugun ko'ryapti sizni o'shalar hozir sizni holatingizni o'zida his qilib o'tadi borida avaylashlik kerak degan chiroyli navbatchi gaplarimiz bor akani hurmati boshqacha ukani izzati boshqacha degan fikrlar bor kitoblarda yozilgan satrlar bor bugun mana tirik guvoh tirik ishtirokchi o'zidan his qilgan akasini yo'qotib bugun alamlari tugamayotgan inson sifatida fikrlaringiz bitta narsada ming haligi jonimni beraman senga degan o'rtog'ing do'sting ham borku onang tug'ib bergan akangdek bo'lmaydi baribir bari. oshni og'ayni deb bo'lmaydi uni afsuski ko'pchiligimiz judayam kech tushunamiz kerak bo'lsa yo'qotib keyin tushunamizda yo'qotib endi men bu yerda o'zimni aytmayapman umuman umumiy ma'noda aytyapmanki me men oldin ham allohga shukur akalarimni juda ham qadrlab qadrlab kelganman ularni duolari bilan yurganman ularga ularni chizg'an chizig'idan chiqmasdan yurganman me, lekin men hammaga aytgan bo'lardimki bu дежурный gap emas onang boshqa tug'ib tuqib berolmaydiendi unaqa akani agar haqiqiy bir iymoning bo'lsa ollohni borligiga ke iymon keltirgan bo'lsang payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni ummatiman deydigan bo'lsang akangni avvalambor ota onani qadr qimmatiga yetmasang men meni nazdimda u haqiqiy ma'nodagi tom ma'nodagi musulmon emas u chunki musulmonman deb ko'kragini keradigan erkakmi ayolmi opa singilmi orasidagi mehr muhabbat faqat boshingga ish tushganda aka deb yig'lab borma u shunda ham seni boshingni silaydi lekin ertaga u o'zingni bir umr vijdon azobiga qo'yib akangga bir gap bo'lib qolganda yugurib borib nomiga dejurniy bu yerda chopon kiyib turganing ikkia ham kerak emas hech kimga kerak emas sandan boshqalar ham turib beradi u yerda san bo'lmasang ham u yerda uni chiroyli dafn qilishadi chiroyli marakalar ham o'tib ketadi sansiz to'y ham o'tadi yaxshi kuni ham o'tadi gap unda emas gap uni doimiy unga bo'lgan muhabbatda doimiy e'tiborida bo'lib turishing kerak e'tiboringda bo'lib turishi kerak bu odam aka yaxshi o'tiribmizde biroz senga shunday bir bir koriga yarab turishing kerakda mayli u moddiy jihatdan emas manbinga yuz dollar berma shunchaki aka yaxshi o'tiribsizmi bormisiz sog'ligingiz yaxshimi deb bir shunchaki og'zim bir telefondami mayli ko'rishmi s e'tibor qaratib shunga bir hol ahvol so'rab aka man turibmana mana ukangiz bor nimaga unaqa qilasiz qilasiz deb dalda berib xuddi bir qo'lingdan hamma narsa keladigandek qilib yori yuboraman degandek qilib akangga ko'ngil berib aka nimag siqilasiz nima ukangiz bormi man bormin ana falonchi bor akangiz bormi nima siqilasiz akangga ukasi bor degan bir ajoyib bir nimani eslatib qo'yib tursang shuni o'zi kifoya u albatta unga moddiy tomonlama qo'lingdan kelmasa ham chiranib yordam qilishing shart emas mana bunaqa yordamlar undan ham zo'r bir mehr muhabbat turgan payt o'shaning uchun men aytamanki orada avvalambor yaratganni o'zi oramizdan mehrni oqibatni olib qo'ymasin man san'atkor sifatida aytgan bo'lardimki o'zim tanishgan tanigan bilganlarimga akani yo'qotib man ham misol uchun man o'zim bilamanda qanaqa dilimda yara bor og'riq bor yana u yillar o'tgandan keyin yana azob berib boshlar ekan o'sha paytda yangi paytda sal hali o'lmagandek hali bordek his qilib yurar ekansizda qanaqadir yillar o'tgandan keyin oradan vaqt o'taversa haligi bo'shliq bilinib boraverar ekan bo'shliq o'shaning uchun azizlar yana qayta qayta aytaman odamni tug'ishganidek hech kim bo'lmaydi hech kim u ming do'sting qadrdoning ulpating ular hammasi onang tug'ib bergan onang tug'ishgan akang ukangning tirnog'ichaham bo'lmaydi ular fikrlar davomchi sifatida shunday degan bo'lardim man hmm, bu bo chiroyli gaplar emas aka uka okay, opa singil aka singil aka opalar ikki ming o'n beshinchi ikki ming o'n oltinchi ikki ming o'n yettinchi ikki ming yigirmanchi yilni qayta yashab berisha olmaydi yoki yana bir sinov uchun boshqatdan o'lib berolmaydi demak bular qaytmaydi har bir o'tayotgan soniyamizda ana shu jigarlarimiz g'animat mana shuni tavsiya qilgan bo'lardik haqiqatdan ham mehr oqibat to'g'risida mavzu ko'tarilganda bu narsani ta'kidlashdan hech qachon -ha charchamaymiz -ca -ca siylay rahim bo'lmagan insonni duosi ham o'tishi biroz qiyin bo'lar ekan deyishadi to'g'risini ayting aka akaligini esdan chiqarib qo'yib ayting man bermoqchi bo'lgan savol shu edi og'abek sobirov darajasiga havas qilasizmi yo'qmi juda havas qilaman darajaga man darajani aytdimda jud havas ilamanbo'i yo'nalish to'g'risida sooramandim jud havas qilaman Oh. men ham shunga nimal sizni to'sib turadi shu darajaga yetishmaslikka dangasamisiz dangasaman yoki bir uarg ular darajasida aql zakovatingiz yetarli emasmi yo'q dangasaman dangasasiz faqat shu aniq misol uchun deylik har yili konsert bera olmadim ozgina puldan yig'indim uy qildim yig'indim moshina mindim o'sha ijodga ketadigan pullarni haotga tikdigiztudimda to'g'risi yani, mana shu xatolarim bo'ldi o'sha xatolarimni aytaman misol uchun shou biznesni bo'ladigan bo'lsak boshqa biznesda topgan pulingni yetmishini sarflaysan yana o'sha biznesingga o'ttizini olib tursang o'sha shunda yeb tursang unda bu davomiy bo'ladi men nima qildim наборот to'qsonini o'zimga sarfladimda o'nini bu yoqqa man unaqa bo'ldi ozgina chunki orzu huvaslarim ustun keldi unda ha undan habukelai <laughs> kelasi yil qilaman dedim og'aynim an moshinam minibdi mana ham mingim keldi bir joyga borasizda endi to'y tomoshaga borasiz iching ketadi ichiga o'tirib -hala. ko'rasan havas qilasan minging keladiuyn uyni ichidagi jihozlar birov keladi deysan do'st dushman keladi deysan uni olgin kel keyin uydagi haligi sochi uzun bor uni olaylik deydi buni olaylik deydi horidn qo'rqasizmi zdn qo'rqasizmi yo'q sochi uzun bor <laughs> deyapsizyo'q <laughs> to'g'risida qo'rqmayman <laughs> <laughs> kerak <laughs> bo'lsa <laughs> <laughs> tengma <laughs> teng aytishaman tgda ozgina chiran bo'ladi ho'p anvar aka bitta narsani aytmoqchiman man haqiqatdan boya savol javoblaringiz ichida bitta chiroyli javob berdingiz shunaqa joylar keladiki o'abek soberov man bosgan o'rinni bosolmay qoladi davralarda bu haqiqat man bir eslataman agar eslaolsangiz besh yuz dollarmidi olti yuz dollarmidi shunaqa pulga osiyo restoraniga sizni taklif qilganman mantushib lekin o'sha yerdagi talab shunaqa bo'lganki bitta dona qo'shiq aytadi Hmm. deyishgan e, bugungi hozir suhbatimiz jarayonida juda judayam ko'p e, savollar va ularga javob qidirish bilan o'tyapmiz o'zizni ijodingizdan tomoshabin va sizni muxlislaringiz uchun o'zinizga ma'qul bitta qo'shiqdan taqdim etsani <laughs> anvar sobirovdan tinglaymiz <laughs> mani endi ko'pchilik o'sha jiyda guli begona bahor filmlarda osha saundtreklarni ko'p eslashadi keling u jiyda guldan ozgina bir nima qilaylik bog'larda jiydalar yana gulladi dillarni dillarga mangu bog'ladi bog'larda jiydalar yana gulladi dillarni dillarga mangu bog'ladi orzular baxtiga bizni chorladi Sağındık seni bahar, sağındık biz seni bahar yerler. Sevgimiz gibi va güller. Sağındık biz seni bahar yerler. Sevgimiz gibi va güller. sog' bo'ling endi mana to'y turkunlarda ko'rishib shunaqa holatlar bo'lib qolgan navbat beradigan holatlarimiz sizga shularda bir shunaqa period bo'ldi ya'ni vaqt bo'ldiki shu begona bahor filmidan keyin anvar ijodda ancha susaydi ancha pauza qildi lekin film urib ketdi shunaqa holatlar bo'lgan o'zingiz ham eshitganmisiz navbat berilgandan keyin davraga tushganingizdan keyin kirib chiqib ketayotganingizda begona bahorda o'ynagan yigit keldi deyishgan hozir ham aytadi u ashulachilikdan ko'ra o'shani eslashadida endi qarang men o'sha begonaboh umuman filmda o'ynaganimdan keyin ko'nglim ikkiga bo'linib qoldida hozir ham misol uchun siz filmda zo'r o'ynaysizda desa borib ichim og'rib qoladi mamamoyda shuncha ashula qilasiz boshqa qilasiz kino urib ketyaptida baribir o'sha eski kino hozirgi yangi chiqarilgan ashulani urib ketyapti dardi borda qarang yaxshi narsa nima qilaverar ekan misol uchun og'abek akam ham aytadida og'abek akam ham filmda o'ynadiku lekin deydi bitta gap aytadida og'abek aka sen aktyor sifatida og'abeksan deydi ashulasi sifatida men og'abekman deydi o'rninizni bilarkanlar biladi biladi aktyorlik tomonimga og'abek aka tan bergan aktyorlikdadeydi san og'abeksan deydi lekin ashulachida u og'abek uni tan olamiz gap bo'lishi mumkinemas o'shaning uchun man aytadi og'abek aka bitta joyda filmda yoki nimada klipda o'ynamoqchi bo'lsam anvar qarab tur kadr ortida deydi xato kamchilik aytib turasan deydida o'shaning uchun biza aka uka shunaqa bir birimizga suyanib qolganmizki o'sha ijodda ham boshqarda ham bir birinchi ashula chiqarsa ham anvar bir eshitib ko'r deydi og'abek aka man eshitib ko'ring deyman bitta ashula chiqarsam ham biz ham bir bog'liqlarimiz biz aka uka emas qanaqadir bir o'rtoqdek nima qilamiz odamda shunaqa munosabat ho'p anvar aka uh -huh. farzandlaringiz bor uh -huh. bizda ham farzandlar bor tomosha qilib turgan tomoshabinlarda ham farzandlar bor farzandlardan tashqari alohida aytib o'tadigan bo'lsa qiz farzandlari bor yeah. bugungi kunda man o'sha hozir begona bahordagi holatlarni esimga tushib o'sha kelinga bo'ladigan munosabatlardan kelib chiqqan holatda aytyapman uh hozirgi -huh. e, kundagi kelinlarga qizlarga bo'ladigan o'rinli gohida end o'rinli deb bo'lmaydi o'rinlisiz bo'lmaydi bu narsa zulmlar zulmlar nohaqliklar mana shu holatlarga o'zizni shaxsiy fikringiz ya'ni o'zizni ham qiz farzandlaringiz bor a larni ham uzatganmidingiz yo'q o'shalarni ham hisobga olgan holatda bir tomonlama yondashib emas kengroq qamrovda hayotda yashab o'tgan yashab kelayotgan va ana shu holatga aktyor sifatida bo'lsa ham tushgansiz oshada o'shalarga bo'lgan munosabatingizni bilmoqchiman bugun zulm o'tirayotgan kelinlar men aytamanda mana shu ayniqsa bzni bizani xorazmda bu narsa kam to'g'risi men yoshligimda biror <laughs> marta zulm qilgan onalarni kam ko'rganman bu ayniqsa endi balkim bu gapim xato bo'lar toshkentda man ko'p ko'raman shu narsani ya'ni o'g'lini qizg'anadigan kelinda o'zi o'g'lini qizg'anadi hech abduvasid man shuni miyamga sig'dirolmaman qanaqasiga olgan keliningiz o'g'lingiz bilan opoqchao bo'lib o'ynab kilib o'tirsayu siz uni qizg'onsangiz hamish onaga bo'lgan muhabbat e'tibor pasayib ketamish hey, ho'p shunday ekan endi bu o'g'ilni ozgina chaqirib tarbiyaga chaqirib qo'yish mumkin lekin uni batamay bundan unga uni yoniga bormaysan ikki kunda bir borasan unaqa qilasan bunaqa qilasan chegaralab qo'yib kelinni uni uchun kelinni azoblab bu narsalar men aytaman ertaga o'zingdan qaytadi shu narsalar demak shu odam shu qaynona hayotda o'zi ham shunaqa narsa ko'rgande xudodan qaytyapti bu bu charxpalak dunyo bu ertaga shunaqa qilyapsanmi ertaga o'zingda qaytadi bu narsa ertaga birovni qizini itdek azoblaysanmi hech itni o'nida ko'rmaysanmi birovni qizini sen ham birov itni o'rnida ko'rmaydi aniq narsa bu men shuning uchun aytamanki odam doim ana shu qalishni olloh nima deydi degan qalish bilan o'lchash kerak shu ishim xudoga ma'qulmi ertaga bu menga qaytadiku bu narsa degan narsa miyasida yo'q odamlar juda ko'pda hech kim bilan hisoblashmaydi fikr o'zini fikri fikr men aytaman shular ham yana tilida sizdan mandan ko'p xudo deydi sizdan mandan ko'p aytadi yana boshiga tushib qolsa yig'lab xudo deydi nimanga aytdi xudo deyapsan sen tushunmayman deyman qilgan ishing gitlerni ishiday gitler ham qilmagansan ishingni a lekin yoqda xudoni san kerak bo'lsa bir imomdan ko'proq aytasan tiling bilan diling birga emasku seni seni duolaring qabul emas shuning uchun s farzandingdan qaytyapti san nima qilasan bu ham birovni farzandi ertang seni qizingni uzatib ko'r sani qizingna ham birov shunaqa qiladi keyin Üçün, a, men shuning uchun mana qizlarim katta bo'lib kelyapti doim aytamanda meni qanday yaxshi ko'rsang ertaga tushadigan qaynota qay, qaynonangni ham shunday yaxshi ko'rishing kerak chunki u seni shunaqa yaxshi ko'r qizim deb qabul qilyapti kelinim qizim deb qabul qilgandan keyin sen unga shunaqa muhabbat shunaqa hurmat qilishing kerak xudo xohlasa kelin olsam ham qiz chiqarsam ham o'sha olloh nima degan bo'lsa shariatda misol uchun qizni uzatdingmi endi san uni haqqing yo'q unda san unga falonchi bu kel uyda tadbir qilyapmiz qarashib ket haqqing yo'q mana bu er ruxsat bersa keladi men n shunaqa tarbiya beraman qizimga u san uchun endi ota ham ona bu sanga bu uy sanga hech narsa emas endi faqat ota onalik hurmatimiz qoldi xolos e, ketdi deb mana shunaqa endi avvalambor meni qizim o'zim o'rgatmasam ham manga o'rgatadigan darajada ilmi borda islom universitetida o'qiydi mana xudo xohlasa e, qoriya bo'ladi arapastida turibdilar inshaalloh qizlarim e, hammasi din yo'lini tanlagan men ularga hech qachon mana shunaqa bo'lasan demaganman o'zlari shu din yo'lini tanlagan ikkita qizim ham e, bittasi mana islom universitetida bu yil uchinchi e, kursda o'qiydi xullas ko'p narsalarni man qizimdan katta qizimdan ulib olaman qizim mana bu nimamizda nima deyilgan payg'ambarimiz bu haqda nima degan yoki anaqa diniy savol javoblarga qizimdan javob olib olaman shunaqa o'zimni baxtiyor sezaman allohga shukur farzandim mana shunaqa xudoni tanigan ertaga bulardan yomonlik chiqmasligi aniqda xudoni tanigan payg'ambarini tanigan unga muhabbat qo'ygan hech bir ko'ngilda birovga birovni ko'nglini og'ritmaydi birovga birovni haqqini yemaydi birovni xafa qilmaydi digan mana shunaqa bir halom harijga yurmaydi degan shunaqa nima borda ichimda xotirjamlik bor qizlar tomonga tavsiya qilib qizlar tomonga fikr bildirdingiz endi shu o'rinda shunaqalar bor yo'q <laughs> emas qiz bolaga uylangandan keyin hayot <laughs> tashvishlaridanmi yoki o'zini omadsizligidanmi kerak bo'lsa shunaqa narsalar ham bo'lyaptiki bizni ko'rsatuvimizdan bizni siz bilan suhbatimizdan qandaydir manfaat bo'lishi uchun aytmoqchiman bugun mushtlashayotgan bugun qizlarimizni kelinlarimizni urayotgan kuyovlar ham yo'q emas ularga ham fikr bildirsangiz endi abduosit avvalambor eng ojiz erkak ayolga ko'r ko'taradi ayolni urish shart emas u nimaga uradi bilasizmi u sababi uni gapini toshi yo'q kuchsiz kuchsiz gapida men xotinimni shu paytgacha misoln bitta qarash bilan uni urganidan nisbatan kattaroq zarba qila olayman bitta qarash bilan s bitta qarab qo'yaman boshqa odam xotinini uriaa unaqa tarbiyalolmaydi qaytib shu ishni qilmaydi lekin yoki bitta haligi kinoya qilib gapirib qo'yaman o'sha gapim juda og'ir botadi unga o'zi ham aytgan ming marta ming marta mana ikki marta tarsaki tushirgani yaxshi edi shu gapni eshitganimdan degan tagji farzandga ham shunaqa urishga shart emas boshidan gapni toshi bilan nima qilish kerak gaping o'rin tutmasa gaping toshsiz bo'lsa payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytgan hazil ko'paygan joyda odamni gapini so'zini vazni qolmaydi oilada ayol kishi bilan qiz farzand bilan bolalar bilan ko'p hazil qilavermaydi shuning uchun otasi bor uyni nuri boshqacha bo'ladida ota shunaqa bir vahimali bir narsa bo'lib turishi kerak kerak bo'lsa otadan nigohidan hali so'zidan emas nigoh qarashlaridan farzand ayol seskanib turishi kerak seskanmadimi qo'rqmadimi bundan urib ming hech qachon odamni urib tarbiyalaganini ko'rmaganman urib tarbiyalangan odam qamoqxonada urishib tarbiyalashi mumkin mumkindir mümkün. uni ham bilmayman lekin oilada bir ojiz ayolni yana erkakni urganday urib dinimizda ur deyilgan unda ham juda bir qo'pol xato qilganda bir marta tarsaki tushirishi mumkin bir martagina tarsaki tushirishi mumkin unaqa og'ayning bilan urishganday ura nomardlik nomard kuchsizlik a e, seni ertaga qizingni birov ursa san shunaqachi deysanmi seni ayolingni seni onangni birov shunaqa o'zingni onangni dadang de urib tursa chidamaysanu no? qanaqasiga unaqasan deysan ashanig uchun bu narsalar bu hamma narsa yana qayta qayta aytaman bu narsalar har bir qadamimiz bosamizku qadamimiz shu qadamni agar xolis yaxshi niyat bilan toza tashlasak orqamizdan bizga yaxshiliklar bizga nimalar kelaveradi agar kimgadir g'araz kimgadir baxillik qilib yomonlik ko'nglimiz ichimiz to'la zahar bilan yashasak hech qachon bizlarni yo'limiz ham oq bo'lmaydi oldimizga qo'ygan maqsadimiz ham murodimizga ham hech qachon yetmaymiz chunki bizni qalbimiz qora chunki biz bizni maqsadimiz bizni nimamiz birovga bo'lgan g'araz faqat e, nima deydi haligi qisqa e, qilib aytganda shu ku'rolmaslik bilan yashagan odamni ikki dunyosi oqarmaydidakosasi oqarmaydi kkios ham oqarmaydi endi keyingi mavzuga o'tmoqchiman e, bugun maktablarda oliygohlarda urfga aylanib oxiri fojia bilan yakun e, topayotgan holatlar bor ya'ni nimaki sevgisi uchun muhabbati uchun kasbi uchun kerak bo'lsa dinni niqob qilib olib ota onani fikridan ota onani chizig'idan ota onani e, boshlayotgan tarbiyaviy yo'lidan voz kechayotgan yigitlarimiz qizlarimiz ham bor hattoki bularga tavsiya fikrlaringiz palonchini sevib qoldim deb shunchedan tashlab yoryapti yoki bo'lmasam olloh yo'lida haligi jihod qilaman yoki man to'g'ri yo'lga yuraman ota onam kofir ular noto'g'ri ish qilishadi astag'firulloh shunaqa deydiganlar bor yoki man bir kasb qilaman bugun germaniyaga boraman ertaga tursiyaga boraman indinga moskvaga boraman palon ish ota onasiz yo siz tushunmaysiz deb bugun o'shalarni evaziga almashib bor hayotini bularni avvalosi oiladagi birinchi tarbiya <laughs> sabab oilada yaxshi tarbiya bo'lmaganda tarbiya shundanki mana bir yaqinda bir ajoyib bir eshon buva intervyu beribdilar samarqanddanmi shu samarqandlik bir nima katta bir imom yoshi katta odam bir talab bilan chiqibdilar manga judayam ma'qul bo'ldi shu talab shu birinchi sinfdan bitta darslik o'tish kerak maktab darsligi o'rnatish kerak ta'lim vazirligi iltimos qilib yoshlikdan farzandga o'sha dinimizdan ozgina saboq qanday tahorat qilinadi kalima ota onani hayotdagi o'rni dindagi o'rni olloh nima payg'ambar nima ularga bo'lgan muhabbat oshanaqa tarbiyalansa borku bizlarni yoshligimizda bolalarimizga hozir telefon berib qayerda yuribsan kelmayapsanmi deyish shart emas o'zi keladi keyin vaqtida bejiz yurmaydi ham sayoq yurmaydi sayoq yurmaydi ham agarki u yoshligidan xudoni tanisa payg'ambarimizni tanisa hech qachon yomon yo'lga yurmaydi lekin u halitdan o'rganish kerak tahorat nimaligini halitdan o'rganish kerak ota ona nimaligini halitdan o'rganish kerak bismillah rohmani rohim deb aytishni kerak bo'lsa shu a b ni o'rganishdan oldin bismillahi rohmani rohiymni o'rganib keyin ani o'rganish kerak keyin o'sha musulmonmisan desa mana shunday bola ham alhamdulillah deyishni bilish kerak ayt musulmonchilikni ustunlarini qaysi desa yettitasini sanab berish kerak payg'ambarimiz kim desa payg'ambarimiz muhammad mustafa sallallohu alayhi vasalla aytib bilishi kerak xullas dinimizni arkonlarini o'sha birinchi sinfdan boshlab bilgan bolada manaqa buzuq bidatlar kirib kelmaydi buzuq yot nimalarga ilakishib ketmaydi dinda nima deyilgan dunyoda nima deyilganligini farqini biladi ikkita anavi alkash o'rtog'ini chakadigan ichadigan o'rtog'ini safiga kirib qolmaydi bu hamma narsa xudoni tanigandan bo'ladi u uyda u bolani muhit buzuqda o'sha buzuq muhitdan chiqqan u e'tibor bermaydi ota onasi ham misol uchun boshqa nima e, hey qani deb haligi bolaga bir erkalatib biron marta bir tarbiyasi bilan shug'ullanmagan oilalarda mana shunaqa narsa bo'ladi deb o'ylayman lekin doimiy e, nazoratda bo'lgan doimiy nimada bo'lgan misol uchun men ko'plab oilalarni bilaman ko'plab oilalar bilan bordi keldi qilaman nima uchun ularni oilasida shunaqa narsa bo'lmaydi nojo'y narsa chunki ota onasi juda yoshligidan faxrlan mana bolam ikki kalima qur'on o'qiyapti deb faxrlan faxrlan o'shanaqa narsalar bilan shunda sen ertaga xotirjam eshaysan shu bolangdan san hech qachon yomonlik chiqmaydi ertaga shu yot nimalarga ham qo'shilib ketmaydi ertaga sayoq yurmaydi tayoq yemaydi bu narsalarni manimcha ota onani aybi deb bilaman o'sha narsani chunki bola hali aqli to'xtashmagan bilmaydi u uydagi muhit buzuq siz aytayotgan o'sha ota onalarni o'zida ham xato bormikan telefondan bo'shashmayaptiyu ular ham o'shani aytib turibmanda muhit ota onani o'zi telfon telefonda anaqa o'tirgandan keyin bola ham shunaqa bo'ladida bolani yonida hamma ish qilimaslik kerakda bola chunki bolaga ota onasi ideal odamda demak to'g'ri ish deb biladi otam qilib o'tiribdi shu ishni onam qilib o'tiribdimi shu ishni demak to'g'ri ish shu deb biladi uni aytishing shart emas uni qildim o'shaning uchun bolani yonida hamma ish qilinmaydi bolani yonida o'zing ming agar loyga chaplangan bo'lsang ham o'zingni toza ko'rsatish kerak bolani yonida chunki bu ham bulg'anadi keyin xudoni tanitish kerak payg'ambarni tanitish kerak bo'ldi boshqa shuni qilsang boshqa четki bo'ladi hammasi четки aytyapman chotki bo'ladi mas annar aka man yaqinda ko'p bo'lmadi ikki uch kun oldin internet tarmog'ida bir narsaga ko'zim tushib qoldi biza o'zbekmiz biza musulmonmiz bizani xalqimiz dinni hurmat qiladigan dinga rioya qiladigan xalqda ba'zi bir narsalar bor terminlar bo'lardi ilgari ham quloqqa aytiladigan gaplar bo'lardi man internet tarmog'ida rasmiy kanalda bir narsani ko'rib qoldim qiz bola bokiraligini asray olmay qolsa bokiraligini boshqa talab tibbiyot xodimlari tomonidan to'g'irlab turmushga chiqishi yoki chiqmasligi haqidagi mavzuni yoshi ellikdan kam bo'lmagan odamlar muhokama qilyapti judayam alam qilib ketdi o'zbek millatimiz bu narsadan temani nimaga boshladim man ijtimoiy tarmoqda afsus afsus muhokama darajasida kerak bo'lsa skverga chiqib namoyishlar <laughs> etishdi lgdpcha deyishadimi geylar <laughs> xullas ana shularni bugungi kunda ommaga ya'ni ijtimoiy tarmoqqa chiqib bu narsa muhokama bo'lib ya'ni mana bunaqa namoyishlar <laughs> bo'lib ketdi mana shu narsalar o'zbek millatiga xos bo'lmagan jirkanch bir iflos holatlarni yuzaga shunday ro'yobga chiqib qolishligi odamlarni ko'ziga ko'rsatib qo'yishligiga sabab bo'lgan omil nimada deb o'ylaysiz va bu holatga fikringiz qanaqa sizni mana shunaqa geylar haqida fikringiz abduvosid man agar dinimizda odam o'ldirish harom bo'lmaganda mumkin bo'lmaganda men birinchi odam o'ldirish kerak bo'lsa o'shani o'ldirardim to'g'risi ana shu chunki bir hayvon erkak erkagi bilan qo'shilmaydida hayvon ongi yo'q hayvon erkagini olib kelsangiz buni hidlaydida qochib ketadi erkakligini bilib qanaqasiga bir olloh zehrn berib qo'ygan aql berib qo'ygan eng meni xalifam davomchim deb yer <laughs> yuzidagi deb qo'y olloh bizga shuncha ishonch bildirib qo'ydi meni halifam bu davomchim deb qo'ygan olloh shunday qilib qo'ygan bir aqlli zuryot bandasini qilib turgan ishiga qarang sen qanaqa lazzat topasan olloh senga eng afzalini berib qo'yibdiku lazzatni sen agar shuni lazzat deb biladigan bo'lsang ayoldan ko'proq shunaqa lazzat olasanmi shuni qanaqasiga bo'lishi mumkin man aqlimga sig'dir olmayman bu narsanide shu shularni manimcha butun dunyo bo'yicha borku bularni qirish kerak tak tomiri bilan qirish kerak bularni bular jamiyatga kerak narsa emas bular bular illat bular bularni qirish kerak bularni ayamasdan e agar shu gitlerni haligi yevreyni qirganku shunday qirish kerak bularni astog'firulloh man ndiman bir musulmon sifatida aytaman chunki ikkita erkak bir bir xil jins qo'shilsa ollohni alishi lazzaga keladi lazzaga kelish beradigan darajada ollohni qahri keladi ertaga bular qanday javobini beradi hali biz bir oddiy bir gohida bir gunoh gunohni oddiysi kichkinasi yo'qu gunoh qilib qo'ysak qancha man shaxsan o'zim ichim ezilib yuradi endi hali bilib qilganim bu bilmay qilganim qancha lekin endi bu oliy gunoh bu oliy gunohni qilib turib o'zini yana odamman deb jamiyat ichida işte, yurishiga bularni haqqi yo'qda bularni haqqi yo'q bularni yana qayta aytaman meni qo'limda bo'lganda menga ruxsat berganda bitta shu tek avtomat bilan shuni qirib tashlardimda haqiqiy geyligini bilsam qirib tashlardim to'g'risi otib mazza qilardim bularnimn bular jamiyatga kerak narsa emas lut qavmini o'qigan bo'lsangiz lut qavmini balosi boshimizga tushadi b iploslarni chunki olloh shunaqa balo jo'natadi uni ichida keyin haligi o'rmonga yong'in kelsa qurug'i baravar yonadi degandek baravar hammamizni boshimizga ovpat kulpat keladi bu ifloslarni dastidan men senatorlardan ham iltimos qilaman muhtaram yurtboshimizdan ham iltimos qilaman aziz baroy xudo bularga hech qachon ruxsat yoki bunaqa berish kerak emas наоборот bularni qamash kerak bularnysh jazolash kerak yashagisi kelmay qoladi tasavvur qilsangiz tovba qildim yashaging kelmay qoladi ertaga meni o'g'lim qizim shuni ko'rib tursa xohlamayman ularni ko'rishni ham bilishni ham xohlamayman ular haqida haqida hattoki informatsiya miyasiga kirishini xohlamayman ho'p rahmat anvur aka bugungi tuzilgan savollarimizni yakuni sifatida bugun san'atda bugun hayotda bugun siz ko'chaga chiqqaningizda jamiyatda nuqsonlar bor hmm. qaysidir darajada misol uchun kimdir e, sigaret chekishidir kimdir ichkilik ichishidir kimdir baland ovozda gapirishidir kimdir shovqin e, solishidir kimdir suk gapirishidir mana shunaqangi illatlar ichida bugun sizga juda yam qattiq ta'sir qilib sizga muammo darajasida ko'rinib kelayotgan yani mana shu illat deb ayta oladigan narsangiz bormi bugun jamiyatdagi nuqsonimiz bizani misol uchun nuqsonlarimizdan bittasi men bilaman shu tungi barlarni ishlashi borku bu juda katta nuqson biz rivojlanayotgan mamlakat ekanmiz deb yoki biz ham teng huquqli bir odamlar shunaqa o'ziga baho beradigan odamlar borda ya, ya'ni dunyoga bir marta kelasanda deydida dey. ana shu eng katta xato ana shu odam demak man bilamanki сразу bilaman shu odam dindan juda uzoq bir marta kelasan dunyodagi ikkita qator so'zni ichida har narsa qilisa bo'ladi mumkin degan tushuncha bor uni ichida chakish kerak ichish kerak mazza qilish kerak shu odamdan har qanday jinoyat qilsa bo'ladi u Uy esa u ertaga sani uyingga borsa ayolingga ham qaraydi u ertaga sani bilan do'st bo'lsa sanga xiyonat ham qiladi haqqingni ham yeydi sani kiydirib ham ketadi har qanday jirkanch ishlar shunday odamdan chiqishi mumkin hayotga bir marta keldi nima qilibdi maza qilib yashash kerak hayotga bir marta kelib maza qilib yashasa bo'ladi albatta xudoni aytganidek qilib ollohni aytganidek qilib halol san o'ylaysan faqat aroqdami kayb vinodami kayb рт azob unda nashadami kayib chakib ko'rmaganman ma bor mana ramazonni aytyapman bir yoshligimda lekin o'sha bir nima ichib ko'rganman spirtnoy ichib ko'rganman uni ham yoshligimda mana men o'zi ollohga berda shukur ancha yildan beri yoshligimdan o'zi shu ibodatdaman lekin tatib ko'rmaganman end yolg'on gap gapirib nima qilay tatib ko'rganman ichib ko'rgan emasman tatib ko'rganman lekin shu narsani mazasini bilmaganman m n lekin anavi chakkinlik narsalarni chakib ko'rgan emasman biron marta ham sinab ham ko'rmaganman nasib qilmasin iloyim nasib qilmasin hop man tomoshabinlarimiz e, ya'ni bizani kuzatuvchilar tomonidan berilgan savollarga tayyorlanib olganga qadar oxirgi savol sifatida bir narsan aytmoqchiman anvar sobirovni kiydirib ketishganmi bo'lganmi shunaqa juda ko'p kiydirib ketishganman ayniqsa mana shu viloyatlardan keladigan haligi konsertchiman deb o'zini niqobi ostidagi tashkilotchilar meni katta katta pullarga kiydirib ketishganda bo'ldi aka o'sha yerda beraman pulni deydi kirganingizdan beraman deydi borsangiz konsert boshlanib ket arafasida bo'ladi u ayni o'sha paytda yo'qolib ketadi siz konsert boshlamasangiz u yoqda ichki ishlar sizni majburlaydi konsertn boshlash kerak vaqtida tugatish kerak chunki odamlarni xavfsizligi bor odam yig'ilgan joyda ertaga bir narsa bo'lsa san javob berasan keyin deydi keyin u javobgarlik siz olgingiz kelmaydi konsertni boshlaysiz konsert tugagandan keyin haligi odam yo'q siz uncha xarajat qilib borgansiz orqada bolalar boshqalar o'zingiz nimadir tama qilib borgansiz yo'q shunaqa unaqa narsalar ko'p bo'ladi o'shaning uchun lekin o'zimni yaqinlarim tanigan bilganlarim orasida do'stlarim orasida unaqa ya'ni aytmoqchimanki odam tanir ekanmanda yani, yaqin yaqin deb ularni man yaqinda bilmaganman u shunchaki kelgan tashkilotchi yani, og'zaki shartnoma qilingan ketilgan o'zimni yaqinlarim orasida lekin unaqa bo'lmadi xudoga shukur unaqa bir kiydirib ketib boshqa narsa bo'lgani yo'q bugunda sizga bo'layotgan yaxshi narsalar o'sha narsani haqqidir balkim balki to'g'rimi o'shaning uchun man ulardan haqqimni talab ham qilmaganman menga xudo beradi bergan hamdirже ketgan конечно bergan sezaman ham qanday tomonlama yo'l berganini ilohim oxiri bilan bo'lsin azizlar biz siz bilan birgalikda men ham ko'raman chunki aynan kuzatayotganimiz bu cho'tki tv kanali yakkama yakka loyihasi mehmonimiz ajoyib xonanda anvar sobirov biz albatta sizlar tomoninglardan kelgan savollarga javob olamiz degan umiddamiz va biz asta sekinlik bilan muxlislar tarafidan kelingan savollarga o'tamiz va men savolni o'qiyman siz bemalol kameraga qarab ana shu odamga javob beraverasiz demak birinchi savol папина дочь savol yo'llang deysizu qancha savolimni javobsiz qolib ketadi bilaman buni ham o'qimaysiz baribir har doimgidek o'qidim e, yana bir marta ta'kidlab o'taman e, rejissyorimiz tomonidan e, saralab berilgan savollarimiz o'qib eshittiriladi shuning uchun xafa bo'lmaysiz degan umiddaman hurmatli папина дочь biz imkon qadar o'qiymiz o'qimaganlarimiz bo'lsa u bizadaemas ma'lumot sifatida aytilgan ekan shuhrat sayfiddinovdan kelgan ekan iltimos okay, o'qing şey, deb o'icha olib qo'yidilar assalomu alaykum aziz akalarim anvar aka va abduvosid akalar anvar aka bundan o'n yil oldin namanganga to'yga kelganlar guliston mahallasiga rahmatli jiyda gulimdagi gülüm, namanganlik tolib aka o'zlarini kafelariga sizni mehmonga chaqirib siz bilan birga o'sha kuni namozlarni birga o'qigan edilar taomlarimizni rosa maqtagan edingiz e'tibor uchun oldindan katta rahmat sizlarni va sizlarga o'tganlarni ruhlari shod bo'lsin deb qolaman debdilar tolib akam o'tib qolibdi mana man eshitmabman olloh jonlarini jannatdan qilsin tolib aka juda bir oliyjanob bir mehmondo'st odam edilar bizlani o'sha paytda mehmon qilib bir ajoyib bir dasturxonlar bilan siylagan edilar alloh rozi bo'lsin haqlarga duo qilib qo'yamiz inshaalloh oilalarga men sabr qanoat tilab qolaman rahmat sizga e'tibori uchun akimal rixsiyev assalomu alaykum cho'tki tv ijodkorlari va alohida rejissyor aka sizga salom iltimos savolimni o'qing anvar sobirovga savolim anvar aka siz qur'onni yod olgan qori deb eshitganmiz bu qanchalik to'g'ri agar to'g'ri bo'lsa qur'ondan bitta zamzam surasini o'qib bering yo'q endi man astag'firulloh unaqa desam xato bo'lib qoladi lekin nima deydi meni qizim xudo xohlasa qoriya bo'lish arafasida lekin man o'zim qur'onni yodolgan emasman qaniydi qaniydi eh oliy maqsadlarimdan orzularimdan bittasi lekin men juda dinga muhabbatim allohga muhabbatim payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga muhabbatim juda kuchli shu yo'ldaman lekin siz aytganchalik darajada emasman o'zbek o'g'lonidan assalomu alaykum cho'tka tv ijodkorlari hamda anvar sobirov agar og'aybek sobirov boshqa soha vakili bo'lganlarida nuqta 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 nui de siz o'zingizni qo'shiqchilikni qaysi uriveinida ko'rar edingiz yoki qo'shiq ayta olarmidingiz endi yana aytamanda oyilar bitta narsa bor olam yaralishida ollohni hamma narsasida o'zi bir hikmat bor demak meni yaratish uchun alloh ashula chiqishi uchun og'abek akani yaratgan ekan yana behisob shukur bo'lmaganda balkim boshqa soha egasi bo'lardik haqiqatdan bir ajoyib bir biznesmen bo'larmidik yoki bir boshqa soha egasi endi bo'lmaganda degan gapni aytish manimcha bu musulmon odamga to'g'ri kelmaydigan narsa chunki ollohni xohishi irodasi bu hamma narsa qanchalik bo'lardim qanchalik bo'lmasdim ham ollohni qo'lidagi narsa men bunchaqa bo'lardim desam manimcha bu ozgina shirk bo'lib qolmasin tushunarli dildora bahronova baxronova shunaqa yozilgan ekan assalomu alaykum cho'tka ijodkorar ishlaringizga omad tilayman zo'r ko'rsatuv assalomu alaykum anvar a ishlaringizga oilangizga bosh bo'ling debdilar sog' salomatlik tilab sizga savolim hozirgi kundagi xorazm vohasidagi eng zo'r hofiz deb kimni tan olasiz faqat og'abek akadan tashqari og'abek akani qo'shiqlarini biz oilaviy sevib tinglaymiz juda ham yaxshi inson zo'r hofizlar javob uchun oldindan katta rahmat vladivostokdan dildoraxon debdilar dildoraxon og'abek e... akadan tashqari aytadigan bo'lsam ajoyib zabardast hofizlarimiz bor misol uchun o'zbekiston xalq hofizi farhod e... davletov o'rta osiyo maqomchilar ko'rik tanlovi g'olibi azamat otajonov bor mana shu hofizlarni men misol uchun bunaqa hofizlar ko'p o'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist ravshan matyaqubov bor ajoyib hofizlar zafar qurbonboyev bor mana shu hofizlarni men bugungi kunda ajoyib yaxshi hofizlar deb ayta olaman bittasini ohida atmaysiz mana <laughs> bu eng zo'rah bu bir birisidan guldasta bular bir birisini ajratish mumkin emas xo'p shahnoza asadova assalomu alaykum cho'tki tv ijodkorlari bir marta o'qingizlar iltimos dedilar ho'p bo'ladi biz oilaviy anvar akani muxlisimiz ayniqsa oyim boshqacha hurmat qiladilar rahmat muxlislari onam uchun kuylab bersinlar onalar haqida iltimos debdilar rahmat deb qo'yibdilar kuylab berasizmi bo'lmasam shu onalar uchun bitta tanovardan bir shingil aytib bersak shahnoza asadovani shahnoza ona asadovani onalari uchun tanovardan bir shingil yo sumbilay o'rab olay gul bilan yo sumbilay o'rab olay gul bilan mani ko'nglim san bilan dosan ketasan kim bilan qadamingga gullar ochilsin adusyoray mani ko'nglim san bilan dosan ketasan kim bilan qadamingga gullar ochibsin aduosyodayb'ing salomat bo'ling ho'p keyingi savolga o'tamiz gulnoza mo'yddinova savol beryapdilar assalomu alaykum chotkaaa anvar aka san'atdan shu kungacha nima topdiyu nima yo'qotdi savolimni o'qiysiz degan umiddaman hammaga ramazon oyi muborak bo'lsin debdilar salomat bo'ling san'atdan tanish bilish orttirdim <laughs> aka uka orttirdim <laughs> ozgina mablag' orttirdim haqiqat bu rostmi haqiqat boshqa tirichiligim yo'q dedia uy orttirdim oila qildiz oila qildim ro'zg'or qildim qilyapman yo'qotganlarim reklamaga sarfladim mолоdes <laughs> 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 kesmaymiz o'rtoqlar kesmaymiz chioyli reklamaga <laughs> sarfladilar <ha. gülüyor> aytganman bemalol mana shu yora urasan borku yo'q emas emasku haqiqatu bu to'g'risini aytyapmanda bundan ham ancha yaxshi bo'lardi hozir o'shalarham yig'ib olgan reklamaga ko'p sarfladim keyin to'g'risini aytsam endi bu hammasi hazil ozgina jiddiylashib ketsak ham nimib kelmasindeyapmanda haqiqatu xarajat qilmaganmiz qilgansizku rosa xarajat qilyapmiz hozir ham davom etyapti o'sha ishlar davom etyapti o'shaning uchun e, yo'qotganlarim yo'q unaqa achinadigan yo'qotishlarim yo'q to'g'risini aytsam endi bo'ladi yo'qotish kimda bo'lmaydi uncha munchalar ularni kechib yuborganman yo'qotganlarimdan bormi yana nilufar kamilova assalomu alaykum chotka tv men birinchi marotaba yozishim anvar sobirovni hurmat qilaman va ashoddiy muxlislarima muvaffaqiyat tilaymanrossiyadan nilufar deb qo'yibdilar salomat bo'lsinglar nilufar assalomu alaykum cho'tka tv hamma videolarni ko'rib boraman birinchi savolim iltimos shu savolimni bering shou biznesga kirganlaridan keyin qizlar sevgi izhor qilganmi debdilar xonandami xontaxta tvmi degan qilmasligi mumkinmi yo endi siz hozir manga qarang bu savolni beryapsiz Ya bilmai o'tiring ha boshqa yo bo'lganmi hozir kimligini hozir manzil telefonni aytsalar uyga borish kerak bu odam xotini bor eydi o'rtoqlar b yu men xotinimdan qo'rqmayman u ham mendan qo'rqmaydi tepadan olishami Ya, mayli hazildan tashqari mayli endi bo' nima bo'lsa mumkin bo'ladi endi uyga borsiz, nima bo'lsa bo'ladi bitta narsa nasbo'lgan bo'magan yo bitta narsa aytaymn sizga hozir ham chi menga. shunaqa savollar bo'lib turadi balkim sizga kulgili edi bu uylanganmisiz degan savollar bo'lib bo'libdi demak sevgingiz xoam bo'ladi конкретно bo'ladi ho'p endi bitta серьезный savol bugun uyga qanaqa qilib kirasiz mana shu savollaga javobdan keyin uyga uyga bormaysizmi bugun bugun efirni ko'raman yo'q bugun efirga chiqmaydiku efir chiqqandan keyin keyin kirmaysiz uyga o'rtoqlar bekor bu savolni beribsizlar ertaga endi bu efirga chiqqandan keyin ungacha avriyman hazillashganman'ha shunaqa deb qo'yganmanda oldin olib qo'yasiz tushunarli hop demak sevgi izho qilishgan o'zi g'alati <laughs> savol qana qilib sevgi izxor qilmasligim mumkin o'ylab <laughs> ko'ringlar mandan sal chiroyli bo'lsa u bola ham tirik jon jasurboy jasurboyev assalomu alaykum, omad, anvar aka oldindan rahmat kattakon Lazgina aytib bering debdilar man hozir вообhe kutyotgandim bu narsani qanaqa qilib lazgin so'ramaslig mumkin emas-ku? bo'ldi gapurishmas marhamat jasurboy uchun Hey aman, hey aman, hey aman, hey aman Hey aman, aman Esirem bin emayem, bir kesem girip dağırem, girip dağırem aman Ömrümde gezmerem, gül gül zağır seyrine Fesli bahar istemerem, bil bil olmasa Gül zağır seyrin eylerem Aaaa oh, çöp tutu neylerem ehli muhlis olmasa ey aman ey aman Hey Ebdi Vastin ortağlarım bulmasa ey aman Hey aman aman Kaysı kaleyi burcunun Meyrep'in en varısın Kaysı sedep durcunun Gevher şehvarsın Kayısı kutun ağlısın Ne yapayı ta tağırsın Kaysı çemen zarının Ne olayı gün ağlısın Soylama insan ikteneme, Kim ne sever yağlısın Ala göz boy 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 Kara göz boy boy Ala göz boy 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 Kara göz boy boy Ala göz boy boy kara göz boy, boy. Göz boy, boy, boy Kara göz boy bo yashang zilola ro'zmetova assalomu alaykum ishlaringizga omad cho'tt man ham xivalik deb o'ylardim xivani qayeridan shu haqida ma'lumot berilsa og'abek sobirovni intervyularida ham bu haqida gap yo'q iltimos shu haqida so'rang endi In birovlar intervyu olganda bu narsani so'ramagandir balkim mm oshaning -hmm. uchun ma'lumot b bizlar asli uh, urganchda tug'ilgan lekin ota onamiz xivadi otam onam xivada tug'ilgan patrak degan joyi bor xivada o'sha patrakdan biz xivani patrak degan agar xivali odam bo'lsa biladi buni o'sha nurlavoyni yonida o'sha patrak degan joyi bor tushunarli ilhomjon ismoilov assalomu alaykum astit iltimos o'qing ho'p anvar aka anvar akani muxlisiman qirg'izistondan akaga savolim shunday hech o'zlariga o'xshaydigan odamni bilan agar ko'rmagan bo'lsalar qirg'izistonga kelsinlar mani amakimga juda ham o'xshaydilar dedilar ilhomjon ismoilov ilhomjon ismoilov bir ilohim bir yaxshi qilish qiling man bir boriy ko'rish juda ham xohlayman bitta navoiyda ko'rganman lekin to'yga kirib borsam shu artistlarni davrasida bitta muzikant o'tiribdi muzikantmikan o'zi muzikant emas ekan muzikantmikan debman men endi sozandalar orasida o'tirgan ekan u meni muxlisim ekan hozir ham bor u bola favqulodda vaziyatlar vazirligida e, ishlaydi o'sha yerda ular navoiy bilan ulaban telefonlashib turamiz lekin ancha muncha o'xshaydida haligi bola ancha muncha o'xshaydi manga m birinchi o'xshagan odamn o'sha yerda ko'rganman navoiyda ko'rganman demak qirg'izistonlik muxlislari agar nima qilsa qirg'izistonga siz bahona borardik ko'rardik qirg'izstonni aylanardik bishkeklarni ko'rardik umid tursunqulovdan savol kelgan assalomu alaykum ramazon muborak bo'lsin savolim shundan iboratki <laughs> yulduz usmonovani san'atiga qanday baho berasiz va duet aytish imkoniyati bo'lsa duet kuylagan bo'larmidingiz javob uchun oldindan rahmat deb ya salomat bo'lsinlar <laughs> qaniydi man yulduz usmonovani san'atlarini juda yaxshi ko'raman <laughs> juda hurmat qilaman bir <laughs> orzularimdan bittasi desam ham bo'ladi yulduz opa bilan bir yaxshi bir xorazmcha ajoyib bir duet kuylasam agar rozi bo'lsa u kishi albatta yaxshi bo'lardi albatta men ham reytingim ko'tarilardi demak yulduz usmonovani san'atiga beriladigan bahongiz ijobiy ijobiy rahmat lochinbek m salom cho'tki tv sizlarni har bir intervyularingizni qoldirmay ko'raman ishlaringizga omad anvar akani ashaddiy muxlisiman andijonga to'yga qanchaga keladilar iltimos shunga javob olib bering qanchaga kelasiz naqdmi triizinaq naq naq a endi hazil bu narsalar mani instagram sahifamda nimalar yozilgan telefon raqamlari yozilgan bemalol o'shalarga o'zim javob beraman prodyuser yo'q sherzodbek allaberganov assalomu alaykum tvga omad savolim shuki anvar aka rostdan ham ma'rufxo'jaga telefon qilib videoni youtube olib tashla bo'lmasam ko'rsatuvingni yoptirib tashlayman deb aytganmiz javob uchun oldindan rahmat yo'q u marufxo'jaga man telefon qilganman to'g'ri lekin kim o'zi leke... u marufxo'ja anavi ham bir olib chiqadigan bir ko'rsatuv borku zo'r tvda qayerda televideniyadami tushundim aldama meni Al. nima o'sha ko'rsatuv ha man teleizda ko'rmayman ho'p ho'p o'sha ko'rsatuv bitta bir uh, bir chuvalchang san'atkor men haqimda bir gapirganda hmm. kim u chuvalchang emasdi oti oti bordir a oti bordir otabek mitaxo'jayevmi mutalxo'jayevmishunaqabitta bola borku ho hop o'sha shunaqa degan ekan bir noto'g'ri gap gapirgan ekan men u bolani topmadim rosa qidirdim mandan qochdi o'shaning uchun o'shanga aytdim uka dedim iltimos sandan dedim san'atkorlarni urushtirib qo'ymagin o'sha joyini olib tashlab kesib olib tashla dedim lekin kesib olib tashladi u ham mardlik qildi olib tashladi bo'ldi unaqa bitta bir hech qanaqa угроза bo'lgani yo'q boshqa bo'lgani yo'q lekin murojaat qildingiz demak murojaat qildim iltimos qildim olib tashla dedim yulduz haydarova assalomu alaykum cho'tkitv haydarova yulduzxondan omad yor bo'lsin anvar sobirovga savolim farzandlari nechta va nima qiz yoki o'g'il oldindan rahmat ollohga shukur to'rtta farzandim bor uchta qiz bitta o'g'lim bor shaxsiy savol ham berilgan ekan buni ham o'qiyman samsung samsonovich deb yozilgan baribir o'qimaysiz aka zerikamiz yozaveramiz mayli namoz o'qiyglarmi yo'qmi so'rang debdilar allohga shukur ancha yoshligimdan beri besh vaqt namozdaman buyerda ho'p xullas muxlislarimizdan imkon qadar savollarga javob olishga harakat qildik vaqtimiz ham chegarlangan ro'zani ham hisobga olasizlar degan umiddamiz va biz albatta har doimgidek ana shunday urf odat holat bor biz tezkor savollarimizga o'tamiz va tez tez savol berib tez tez javoblarni olamiz tayyor bo'lsangiz boshlayman birinchi yodlagan she'ringiz maktabda shu lelim bobomlar degan bitta she'r bo'lardi o'shani yodlaganman siz uchun ma'qul brend shanel yoki gucci shanel san'atda va san'ati odobi madaniyati va eng go'zal hisoblangan siz uchun ayol san'atkor bittasi nasiba abdullayeva oxirgi kuningiz bo'lganda oxirgi so'zingiz nima bo'lardi allohdan rozilik so'rardim qaysi hayotda qilgan xatoyingiz uchun ollohdan ko'p tavba qilasiz yoshlikdagi sho'xlikda qilib bilib bilmasa qilgan gunohlarimiz uchun siz birga ge, kelajakda rol o'ynashni xohlaydigan aktrisa feruza normatova zarina nizomiddinova dilnoza kubayeva yoki yana nargiza dilnoza kubayeva barcha topganlaringizni nimani evaziga voz kechgan bo'lardingiz ollohn yo'lida hozir ham voz kecha olasiz demaktayyorman hey, ho'p so'nggi savol e, siz uchun hayot nima ekan deb tushundingiz endi bugunga kelib shunchaki bir saboq hayot saboq rahmat aziz tomosha qilayotganlarimiz bu chotki tv kanali yakka akka loyihasi mehmonimiz anvar sobirov e, mana shunday imkoniyat beraman bizni va o'zingizni muxlislar bilan xayrlashib e, olish imkoniyati e, bor avvalambor e, yana bir bor sizlarga mana shu vaqtingizni oltin vaqtlaringizni yo'qotib bizni tomosha qilib o'tirgan aziz cho'tki e, tvni e, muxlislari tomoshabinlar sizlarga mingdan ming rahmat suhbatimiz orasida mabodoki birovni dilini og'ritgan bo'lsam mabodoki birovni shaxsiyatiga ozgina bo'lsa ham tegib ketdi deb siz hisoblasangiz men lekin tegib ketdi deb hisoblamayman uzr so'rayman ko'cha kuyda to'yda hashamda konsertdami qaydadir sizlarni ko'nglingizni ovlaolmagan bo'lsam sizlarni qanaqadir ozgina ranjitib qo'ygan bo'lsam shu fursatdan foydalanib sizlardan shu ramazon oyida ollohni yo'lida sizlardan kechirim uzr so'rayman meni mə. kechiringlar Uh, yana bir bor uh, mana shu suhbatimizni sizlarga bir ajoyib bir ozgina bo'lsa ham bir tarbiyaviy tomonlama sizlarga bir yaxshi bir nafi tegsa biz abduvosid bilan eng baxtiyor uh, ijodkorlar deb bilamiz o'zimizni va uh, bir man shaxsan baxtliman deb bilaman o'zimni ozgina bo'lsa ham nafi tegsa birovga o'shaning uchun ajratgan vaqtlaringizga rozi bo'linglar uh, mingdan ming rahmat uh, yolg'on gapirmadim hammasi rost gapirishga harakat qildim ayniqsa ramazon oyida ko'nglimni gapirdim ozgina ichida hazil huzurlar bo'ldi uni ham to'g'ri tushunasizlar hammasini ham to'g'ri tekis tushunavermang chunki hazil ham həzil həzil bor ichida yana bir bor oilangizga tinchlik xotirjamlik sihat salomatlik kelasi ramazonlarga ham eson omon sog' salomat allohni o'zi yetkazsin yaxshi kunlaringizda akam o'zim borib xizmat qilish bizarga nasib etsin baxtiizga rozi bo'lasiz salomat bo'ling aziz tomosha qilayotganlar biz ham ramazon bilan muborakbod etamiz va albatta kun davomida tun mobaynida sizlarga sabr toqat tilaymiz qilayotgan amallarimizga mukofot va ajrlarni ziyoda qilib bersin ismim abduvosid kanal nomi cho'tk tv loyihamiz yakkama yakka suhbatdoshimiz anvar sobirov salomat bo'linglar